Meni tanıganlar sayohat qilishni yaxshi ko'rishimni allaqachon sezishgan. Sayohatning gashtini bilganim uchun tur agentlik ochdim. Bu ishni boshlash oson emas ekan. Uning uchun alohida soha bo'yicha o'qidim, malakamni oshirdim. Mana endi yaxshi niyat bilan ish boshladim. Azizlar, kabir tur ochilish munosabati bilan Turkiyaning barcha shaharlariga, ayniqsa Antaliyaga mega chegirmani taqdim etamiz. Sizni esa ofisimizda kutib qolamiz. Demek Hazretim sizden uy işlerinde talep kılmayanlar, en asasiyiz ilim alışınız gerekti ve etkiler. Hazret ilmi tamamen karardılar, lakin nümadırına hesabıya buladı. Nümadan dur keçesiz, nümadır ki erişesiz. Köpçülük öyleydi ki, ilim bilen bugün adam buldu. Uyuşu da acıramaydı, uyuşunu kılmaydı deyip öyleydi. Biz de ondaymaz. Hatta Hasan Qorakiya aldın gendiriydi şu gapki takitle urgu bir ot gettiler. Aziz tomoshabinlar bile hozir 3-5 yil mumkin ustozni chaqirib shunaqa mayda savol berayotsam. Juda ko'p kelinlar tushiryapmiz, qizlarni uzatyapmizda. Men ilm olyapman, bo'ldi, yetadi degan narsani to'xtatib qo'yishyapti-da. Uy xizmatlaridan chekka o'tishyapti. O'sha ayollarni davrasida o'tirganimizda to'g'ridan-to'g'ri hammani oldida ko'pchilikning ichida savol berib, siz uyingizda ish qilmaysiz-ku deb xuddi bilgandek, ko'rgandek gapirgan ayollar ham bor. Endi tushunchalar odamlar har xil bo'ladi. Haqiqatda faoliyat bilan shug'ullangan, faoliyat bilan mashg'ul bo'lgan ayollarni uyda ish qilmaydi deb o'ylashadi. Bilasizmi, eng kam savol qaysinga keladi? Murabbiyga, pedagogga keladi. Bu degani, ayollarimiz bolalarning tarbiyasiga uncha qiziqishmaydi. Er bilan ovoradi ko'pchilik. Ilm ahli sifatida, ustoz sifatida e'tiroz qoz, hatto ilm olishga vaqtim bo'lmayapti deb o'zingizcha farzand tarbiyasiga qanchalik vaqt ajrata olasiz? Lekin to'g'risini aytaman, ularga juda ko'p vaqt ajrata olmayman. Dinimizda hammasi Allohdan deyiladi, lekin insonlarning hamma yaxshi va yomon amallarini Allohdan deyilishi erkaklikmi yoki mas'uliyatdan qochishmi nima deb o'ylaysiz? Qadar masalasida ko'pchilik chalkashadi. Go'yoki qadar bu majburiy narsa yo'q, qadardan tashqari narsa ham bordi, u insonni o'zining ixtiyoriga tashlagan deb. Yo'q, qadardan tashqari narsa bo'lmaydi. Hamma narsa qadarning ichida. Chunki qadar degani Allohning ilmi degani. Turmush o'rtog'ingiz bilan bo'ladigan shaxsiy munosabatni so'rab olishlar. Sizdan ham so'rashadi demak. So'rashadi. To'satdan so'rashadi. Men noqulay bo'laman. Uyalib ketaman, menga noqulay bo'ladi. To'g'risini aytaman, javob bering kelmaydi. Siz O'zbekiston eng mashhur ayollardansiz-da. Mani yuzimni ko'rishi yoki shaklimni ko'rishini biroq o'zicha hal qila olmaydi. Xohlagancha olib, xohlagancha ko'rsata olmaydi. Men istagan odamni ko'rmayman, istamagan odamni ko'rmayman. Hozir meni ko'chada bo'lganda keyin qo'lda telefon bo'lganda keyin bo'ldi, bemalol deydi. Hech bo'lmaganda tanimiz o'zimizning haqqimiz bo'lib tursa, mayli bir uyimizni yo bizga aloqador narsalarni olishyapti, shundoq ham nashr qilishyapti. Hozirgi kunda ayrim islom ilm ahllari ham kelin qaynonaning xizmatini qilish shart emas degan fikrlarni bildirishyapti. Masalan, siz o'zingiz shu bosqichdan o'tgan ayol sifatida shu fikrga qanday munosabatdasiz? Bu fikrni bildirayotganlar qattiq gapirishyapti. Shu fikrni bildirayotganlarga savol bilan yuzlanishimiz mumkin-da. Qaynonaga xizmat shart emas deydigan bo'lmasa, maskanini boshqa joydan topsin. Ana, maskanini boshqa joydan topsin, o'zini eplab o'zi yashasin. O'zi mustaqil bo'lsin, o'zini chorasidan o'zi chiqsin, o'zini o'zi uddalasin. O'shanda bu gapni aytsa, shal to'g'ri kelishi mumkin. Sizni bu javobingizdan keyin bitta narsaga keldim. Ana, o'zi bor gapi teng-tengi bilan. Qadriyat, u teng-tengi degan boy kambag'al emas, qadriyatlar bir xil bo'lsa, to'g'ri. Shu gapda gap ko'p ekan. Shuning uchun nikohda kufu, tenglik shart qilingan. Ko'rsatuvimda shunaqa sahifa bor, ustoz, turmush o'rtog'iga 5 ta narsa uchun rahmat aytish kerak. Siz Qorakaga nima uchun rahmat aytgan bo'lardingiz? U kishini halimliklari uchun. U kishi juda halim insonlar, yumshoqligi bor, kam uchraydigan xislat. Ayniqsa erkaklarda, ayniqsa erlarni ayollariga nisbatan halimliklari nodir uchraydigan narsa. Ustoz, shu joyda shu savol beraman. Bundan foydalanadigan joylarimiz ham bo'ladi bizda, suiiste'mol qiladigan joylarimiz ham bo'ladi, sizda ham bo'ladimi? Bo'lishi mumkin. Bo'lish bar bandamiz. Ancha yillardan beri qalbimda yotgan tashakkurim, sizni bergan imkoniyatingizdan foydalanib, shu rahmatlarimni turmush o'rtog'imga, Qorakaga yuzlantiraman. Alloh taolo umrlariga barakot bersin, ajrlarini ulug' qilsin. Aytganingiz eng chiroyli rahmatlar bo'ldi. Qarang, ustoz, yana bitta narsada shu joyda. Bugungi kunda blogerlar yo'q hayotni ko'rsatyapti-da. Shu bilan yoshlar buzib qo'yishyapti. Mana endi yolg'on ham kiryapti. Yolg'on, mana yolg'on qanchalik bu to'g'ri? Bu Instagram uchun-ku, shuni orqasidan pul topasan, shuning orqasidan kimdir oilalar buzilib ketyapti. Blogerlarning orqasidan kuzatib. Kibr, riyo, yolg'on kirdi ana endi buni orasiga. Yana boshqa katta ko'p ofatlari bor.
Fakat çoğalı nasıl görsatıyordu? Tengen ikinci tamamını görsatmıyordu. Hayat şunaki iken de, bu bloggerler hayat şunaki, meşgullar hayat şunaki iken de bir adı adamla giyemez tasar kodu, yaşlı yayınası. Ne fakat yaşlı kodu tanıyor. Şimdi karın, yani bir tekep vardı. Hazır uşa meşgullerini yıldız deyişedi. Kahraman deyişedi. Avvalgi payetledim. Meşgul sözü uzayım. Avval başkaca, yani manolar başkaca bugün. Hazır günde manolayım büzülüp gitti de. Mashhur sözü kimlere nispeten işletilgen? Mashhur sözü ilimde tanılıp koyan adamlar. Bu yan bloggerlerin içi de kuzettik, bana kunu keçeyim şu narsa buldu. Yaş kızlı boy insanlığı, pulu boy insanlığı. İkinci hatırlık ki korkmasan teyişi var. Ve arzımayan sebep ayrışıp internetki çıkıp mana. Yani sebebini sorasız, psikologunu sorayım. Ama ana anam dedi, kaynanasının hizmetini kıvattı dedi, itten koparken hor dedi, lek ayadı, adamın ikinci hatırları, yok ki tağamı, ama kimi, kimidir ikinci hatırını. Ben bitti mahalle hakkında yapıyorum ama, cüddem din küçülü boyan mahalleden bitti. Bana kızlarını karıya fikirleşini, kembağal bölge teşke kuruşadı. Okumagen kembağal bölge, taqdiri bilib bo'lmaydi. Men shu yoshimgacha juda ko'p narsalarni ko'rdim-da. Yuridikada o'qiydigan bolalarga tegan qizni xor bo'lib yurganini, yoki bir boy o'g'liga tegib, o'sha aytganimdek bir narkoman yoki yana qanaqadir bir yomon odamga uchrab qolgan ko'p ko'rganman. Nimaga qizlarda shunaqa qo'rquv bor? Oldin unaqa bo'lmagan-ku. Onalarimiz Allohga tavakkal qilib tegib ketishgan. Assalomu alaykum azizlar. Labi. Qani yuzlarni olib qo'ymaysiz-a? Ha, aytgan tushuna ular yuzini vacha ko'rsatmaymiz, faqat meni yuzim bilan chiqib ketasan. Assalomu alaykum azizlar. Demak, Mirsodiqova bilan dasturi yangi studiyamizda uzoq tanaffuslardan keyin siz juda ham ko'plab so'ragan bir qahramonni, mehmonni taklif qildim. Hozir ularni kutib olamiz. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Keling. Demak, azizlar, ko'rsatuvimiz davom etadi. Sezgan bo'lsangiz, bugun ko'rsatuvimizga Hazratimizning qizlari Odinaxon ustozni taklif qildik. Xush kelibsiz. Xushvaqt bo'ling, salomat bo'ling. Allah xayrli qilsin. İloyi. Muhammad Yusuf Odinaxon Muhammad Sodiq qizi. 1980-yil 4-aprel kuni Toshkent shahrida ziyolilar oilasida tavallud topgan. Toshkent shahridagi 22-chi o'rta maktabda o'qiganlar. So'ng Liviyadagi Islom davlat kulliyotining bakalavriatini 2021-yilda shu kulliyotning Istanbul filiali Imom Molik akademiyasini magistraturasini tamomlaganlar. Oilali, 3 nafar farzandning onasi, Qur'on xodimasi, arab tili va islomiy ilmlar bo'yicha mutaxassis. Ko'p yillar Toshkent shahridagi Xadijai Kubro ayol-qizlar o'rta maxsus islom bilim yurtida dars berganlar. Hozirda Hilol Nashr matba nashriyoti direktorining muavini, Muslimat.uz sayti qoshidagi Omina elektron jurnalining badiiy rahbari sifatida faoliyat yuritmoqdalar. 2013-yildan buyon Muslimat.uz saytiga 2016-yildan buyon Bintu Sodiq hamda 2020-yildan muallim media ijtimoiy ma'rifiy kanallariga Besh qadamlar karvoni loyihasiga rahbarlik qilib kelmoqdalar. Bir necha yillardan buyon Savollar.uz saytiga xotin-qizlardan kelgan ko'plab savollarga javob berib, ularning muammolarini hal qilishda, masalalarga yechim topishda xolis xizmat qilib kelmoqdalar. Birinchi bu ko'rsatuvimiz yangi studiyamiz yangi mavsumda va juda ko'plab deyarli bir yildan beri sizni ko'plab taklif qilishimni iltimos qilishdi. To'xtanglar dedim. Men o'zim tayyor bo'lishim kerak. Meni savollarim tayyor bo'lishi kerak deb niyat qildim. Mana vaqti shu ekan. Intervyulardan qochishingiz juda ham vaqtingiz kamligini sezdim. Alloh salomat qilsin sizlarni ham. Vaqtingizga baraka bersin. Yangi manzil makonlar muborak bo'lsin. Rahmat. Hozir ko'plab savollar bo'lishi mumkin-da. Ustoz nimaga har doim yuzlarini ko'rsatmaydilar? Bizni doira, bilasiz, diniy doira, ayollar imkon qadar satrli bo'lishiga chaqiriladi. Bundan tashqari o'zim tabiatan o'ta tortinchoq bo'lganim uchun kameraga yuzlanib o'tirsam, xayolim qochib ketishi mumkin. Hayajonlanib qolishim mumkin. Shunga menga qulayroq bo'lgani shu shaklda ko'rinish. Maqsad gapim eshitilsa bo'ldi. Shu imkoniyatni bergan Allohga shukr. Shunchalik imkoniyat berdi. Aytganimdek, asosiy maqsad ma'lumotlarni yetkizsak bo'ladi. Bugun sizni butun islom olamiga o'ziga xos nufuzga ega bo'lgan inson qizi sifatida suhbatga taklif etdik, chunki otangiz qoldirgan ilmiy meros bugungi yoshlarga diniy masalalarda ko'plab savollarga javob olishlariga ko'mak bo'lyapti.
Shu ma'noda birinchi savolim albatta otangiz haqida bo'ladi. Domla Abror Muxtor Ali shayximiz haqida shunday bir ta'rif berganlar, ularni shu darajaga erishishlarida 100% ularni ayollari bir sababchi deb aytganlar. Shu fikrga munosabatingiz? Haqiqatda bu gap bor. Avvalo Alloh taolaning fazli karami hazratimizni shu darajaga yetishishlari, xayrli umr ko'rishlarida va Alloh taolo mana shu ahli ayollarni sabab qilib qo'ygani ham to'g'ri. Chunki buni avvalo o'zi hazratimiz e'tirof qilardilar. Ochiqcha berkitmasdan buni ko'pchilikning oldida ko'p gapirganlar. Hoji onangizning xizmati katta, hoji onangiz menga sharoit yaratib beradi. Hayot bo'yi yelkama-yelka turgan. Biz ham yoshligimizdan mana oilada birga o'siblarni ko'p o'rinlarda ko'rgan ekanmiz. Haqiqatda onam otamiz uchun juda katta xizmatlarni taqdim qilganlar, yo'llarda turganlar, maslahat go'ylari bo'lganlar, yordamchi bo'lganlar, fidokorliklarini ham juda ko'p ko'rganmiz. Alloh taolo umrlariga barakot bersin. Ular ham ilmli ayollar. Albatta, ilmli ayollar. Endi ilm deganda har kim o'zini tushunchasi, tasavvuri bo'ladi. Ma'lum bir narsani o'qigan, dars bergan yoki faoliyat qilganlarni ilmli deyishadi. Onamiz ahli ilm xonadonida tavallud topib, ahli ilm xonadonida tarbiya topganlar. Otalari ham olim zot bo'lganlar, onalari olimning xizmatida bo'lganlar. Hazratimiz bu xonadonni madrasa derdilar. Siz derdilar, qaynonalarini ham onam deb gapirib, onamni madrasalarda tahsil ko'rgansiz derdilar. Shu yuzasidan albatta ahli ilm bo'ladilar. Ilmdan ancha xabarlari bor. Maslahatlari qiymatli ekanligini ko'pchilik biladi. Bu kishining maslahatlari uchun, ko'rish, ziyoratlari uchun oshiqadiganlar ham juda ko'p. Lekin hech qiz bolasiz-ku, bavram kuzatuvchan bo'lamiz-da, onalarimiz ayniqsa kuzatamiz. Tillarida bo'lmasa ham ko'zlarida bir noligan, charchagan paytlarini ko'rganmisiz? Onson emas, shunda odam xizmatini qilish. Albatta, albatta charchash ko'p bo'ladi. Keldi, ketdi ko'p bo'ladi. Ularni aytganimdek, shu har doim xizmatda turishganlar uchun tashvishlari ham, ishlari ham, charchoqlari ham ko'p bo'lardi. Sizlarni tarbiyaladichi hazrat vaqt ajrata olganlarmi? Albatta vaqt ajratganlar, hazrat o'ta mashg'ul inson bo'lganlar, lekin bu oiladan to'silib qolishlariga, oiladagi o'zlarining burchlarini ado qilishga moneli bo'lmagan. Onamiz katta dastak bo'lganlar. Onamiz bilan ko'proq vaqt o'tkazganmiz, u kishi bilan ko'proq birga bo'lganmiz, lekin hazrat ham doim oila uchun, farzandlari uchun vaqt topardilar, kerakli e'tiborlarni qilganlar. Har doim har ishimizdan xabar topib turganlar, onamiz aytganlar. Ishlarimiz maslahat bilan bo'lardi. Ayniqsa ta'lim borasida o'ta talabchan bo'lganlar. O'ta nazoratlari kuchli bo'lgan. Hattoki yoshimiz katta bo'lib, oilali bo'lib, bola chaqali bo'lgan paytimizda ham nazoratlari bor edi. 35 yoshga kirganimda vafot etgan bo'lsalar, ana shu kunlargacha nazorat bor edi. Misol uchun hisobot so'rardilar. Har kuni gaplashardik, gaplashgan paytlarda ana u ishni nima qilding, bunisi nima bo'ldi deb so'rardilar va shuningdek har doim ko'rsatma berganlar. Yosh bo'lgan ekansiz-da, hazrat o'tganlar 35 juda ham yoshda. Sezilganmi sizga qanchalik sezilgan atrof muhitni sizga munosabati? Shayximiz o'tganlardan keyin. Bu katta judolik bo'lgan. Haligacha asorati bor. Mana bu yili 9 yil bo'lar ekan. Og'ir vaziyat bo'lgan. Lekin atrofda hazrat o'tgan paytlarda bir ajib holat bo'lganki, odatda mayyitning ahliga tasalli beriladi, ta'ziya bildiriladi, ko'nglini ko'tarishga harakat qilinadi. O'zi matlub narsa ham shu, borganda o'sha sabr tilaysiz, haqqiga duo qilasiz, ko'nglini ko'tarishga harakat qilasiz. Bizda aksi bo'lgan. Bizda hamma kelib, judolikka chidolmasdan yig'laganda biz tasalli berishga majbur bo'lganmiz. Onam ham, akam ham, hazratimizning yaqinlari boshqa insonlarga, hazratga muhabbat qo'yganlarga, mu'min musulmonlarga tasalli berishga majbur bo'lganmiz. Hozir ko'rsatuvda avval ham shu narsani aytdim men, aziz tomoshabinlar, balki jahlingiz chiqishi mumkin, lekin hazrat haqida o'lgan kunlari bilganman va kuni bo'yi yig'lab yurganman. Muhiddin Ali do'stim ofisi o'sha yerda edi. Videoga olib qaragin, shu buyuk odam bu olamdan ketdi deb yig'lab menga SMS jo'natganda rosa yig'lab, tanimayman, nimaga ey Alloh yig'lab olmadi deyapman, tushunmayman, lekin ko'rmaganman, ungacha bir ma'ruzalarini tinglamaganman. Endi taniganlar, endi tasavvur qilyapman.
shogirdlar, oila a'zolari tasavvur qilmayin qanaqa holatda tushganini. Oilada ustoz nechta farzandsizlar? Ko'pchilik bu haqida ma'lumotga ega emas ekan. Oilada biz 3ta farzandmiz. Akam Ismoiljon va singlim Aminaxon. Ular haqida kamroq eshitamiz. Ular ilm yo'lidan ketishmaganmi? Ularning uslubi boshqacharoq. Biz bir xonadonda katta bo'lib hammamiz ilm tahsilini qilganmiz. Masalan, akam o'ta kamtar inson. Chiqib bemalol qilayotgan ishlarini gapirmaydilar. Ko'proq qilayotgan ishlarini maxfiy qilishga harakat qiladilar. Ya'ni bu shaxsiyatga, tabiatga bog'liq narsa. Singlimda ham shu narsa kuzatiladi. Akam o'zi bu O'zbekistondagi eng katta nashriyotlardan bittasiga asos solib, hozirgi kunda yurg'izib turibdilar, Halol nashr nashriyoti. Shuni o'zi kifoya qiladi insonga. Masalan, ishi bo'ladi, nechta xodim qo'llarida ishlaydi. Halol nashr borligini men ham bilaman, ko'pchilik biladi, lekin ularning rahbari kimligini mana siz ham bildingiz. Rahbari Ismoil domla bo'ladilar. Undan tashqari rahbarimiz boshchiliklarida hazratimizning nomlariga masjid bino qilindi. Bu juda ham chiroyli tuhfa bo'ldi. Olim odam uchun munosib e'tirof bo'ldi. Shu masjidda imomlar, mashalloh. Bosh imomlar, bir masjidni boshqarish ham o'ziga yarasha katta mas'uliyat ish. Undan ortib boshqa ishlari ham bor. Masalan, hazratimiz boshlab ketgan ishlarni qo'ldan kelgancha davom ettirib turibdilar. Keyin tashqaridan hazratimizni bilgan tengdoshlari, safdoshlari, ahli ilm, taniqli insonlarni oldida ancha obro'li inson hisoblanadilar. Olimning farzandi sifatida va o'zlarining mavqelaridan kelib chiqib ular bilan muttasil aloqalar bor. Borish, kelish, safar, uchrashuvlar bu ham katta mas'uliyat hisoblanadi, katta mavqeyga sabab. Shuningdek, hazratimiz tomon qarindoshlar uchun ham, onamiz tomon qarindoshlar uchun ham hozir akam katta bo'lib, bosh bo'lib qolganlar hazratdan keyin. Ular hammalari suyanishadi, maslahat so'rashadi. Marosimlari, bir munosabatlari bo'lsa, akamni bosh qilishadi. Faqatgina buni izhor qilmaydilar, ko'rsatmaydilar. Bunga vaqtlari ham yo'q, ishtiyoqlari ham yo'q, xohishlari ham yo'q, ko'rsatmaydilar, lekin kechgacha mana shu narsalar bilan bandlar. Alloh salomat qilsin, umrlariga barakot bersin. Singlim ham tahsilni olgan, oliy ma'hadni bitirganlar, hozir yana davom ettiryaptilar tahsillarini, magistratura bosqichidalar. Ularni ham faoliyatlari bor, ilmiy faoliyatda davom etib ketyaptilar, ko'proq mutaxassislarni tayyorlash bilan, malaka oshirish bilan ishlaydilar. Alloh taolo umrlariga rizq bersin, umrlariga barakot bersin. Ham yoshliklari bor, oramizdagi farq katta. Singlim bilan mana oramda 13 yosh farq bor. Hali oilalarda, farzandlarda yoshlik sababi bor. Inshaalloh ulg'aygach shuni ham, ya'ni faoliyatlari yanada kengayib, yanada ko'zga ko'rinib qoladi. Xudo xolasa. Sizni ilm yo'lda ketishingizga otangizni turtkilar sabab bo'lganmi yoki o'zingizni intilishingiz mahsulimi? Qanaqadir baribir ham etalon butun dunyoga ilm ahliga etalonlar-da, sizga xuddi shunaqa etalon bo'lganlar uchunmi yoki o'zingizda bir qobiliyat sezganmisiz yoki adangiz o'sha hazrat sezganmilar bu qobiliyatni va yo'l yo'riq ko'rsatganmilar? Avvalo hamma ne'matni yoki bir yutuqni yoki qo'lga kiritilgan narsalar haqida gapirayotganimizda Allohning fazli karamidan deb bilamiz. Siz aytgan ikki narsa ham bo'lgan. Ya'ni o'zimda o'qishga, ilmga nisbatan muhabbat yoshlik chog'imdan bo'lgan. Bu ham otadan o'tgan, demak ota sababchi bo'ladi, onadan o'tgan, ona sababchi bo'ladi. Hazratimiz albatta katta sabab bo'lganlar. Chunki ular o'zlarining hayotlari bilan bizga tirik misol bo'lib, ustoz bo'lganlar. Ularni bu hayotlarini ko'rganimizdan keyin albatta bizga avvalo ilmga bo'lgan rag'bat paydo bo'lgan. Qolaversa ular doimo targ'ibot qilganlar, qiziqtirganlar, tarbiya uslublari shu bo'lgan. Bizdan talab qiladigan narsalari asosan ilm bo'lgan. Va albatta otangizni xursand bo'lishini xohlaganingizda nima xursand qiladi degan savol turganda mana shu xizmat. Ilm olish xizmat. Shuning uchun ham biz avvalo Allohni rozi qilish, qolaversa hazratni mamnun qilish, xursand qilish maqsadida bunga intilganmiz. Demak, hazratam sizdan uy ishlarini bunaqa talab qilmaganlar. Eng asosiysi ilm olishingiz kerak deb aytganlar. Hazrat ilmiy tomonga qarardilar, lekin bu siz aytgan narsalarni to'ldirib turish uchun onamiz bor edilar. Onamiz bu tarafga qattiq e'tibor berganlar. Ko'pchilik mana ilm bilan mashg'ul bo'lganda albatta bu nimadirning hisobiga bo'ladi. Nimadandir kechasiz, nimadirga erishasiz. Ko'pchilik o'ylaydiki, ilm bilan bo'lgan odam bo'ldi, uy ishiga ajramaydi, uy ishini qilmaydi deb o'ylaydi.
Bizde undaymaz. Hatta Hasan Qorakiya oldingi intervyuda shu gapni ta'kidlab urug'i berib o'tkazdilar. Yo'q, onamiz qattiq talab qilganlar bu narsani. Shu talaba paytimizda o'qishga berilib ketib qoladigan bo'lsam ham, albatta kunning bir qismini ishga bag'ishlashimni talab qilardilar. U paytda yoqqan, yoqmagan, tushungan, tushunmaganmiz, xafa bo'lgan holatlarim ham bo'lgan-u, keyinchalik buni bildim, juda to'g'ri qilganlar. Chunki ayol kishiga bu narsa juda zarur. Men ilm olgani bilan tashqarida faoliyati bo'lgani bilan u avvalo uyda beka, ona bo'ladi, rafiqa bo'ladi. Majburiyati bor. Shuning uchun bu narsalarni barobarida olib ketish kerak. Buni onamiz ta'minlaganlar. Hozirgacha bu narsaga e'tibor beramiz. Mashg'ul bo'lsak ham oila a'zolarimizga e'tibor beramiz. Ko'pchilik o'ylashi mumkin, uyiga qaramang, yo'q, unaqa narsa yo'q. Alhamdulillah, bunga ham fursat topamiz. Ayz tomoshabinlar, hozir 3-5 yil mumkin ustozni chaqirib shunaqa mayda savol beryapsanmi? Juda ko'p kelinlar tushiryapmiz, qizlarni uzatyapmizda. Men ilm olyapman, bo'ldi, yetadi degan narsani to'xtatib qo'yishyapti-da. Uy xizmatlardan chekka o'tishyapti. Ishchi olib ham, kelin olib ham bilyapman. Aytaman, onasi o'rgatmagan, buni elementar narsalarni bilishmaydi. Sen ota-ona pol orqamizda bilan tekshirib. Shunaqa. Shunga rahmat. Rahmat. Mana. Yo, bu savolni so'rab to'g'ri qildingiz, chunki shunday holatlar bo'lganki, o'sha ayollarni davrasida o'tirganimizda to'g'ridan-to'g'ri hammani oldida, ko'pchilikning ichida savol berib, siz uyingizni ish qilmaysiz-ku deb, xuddi bilgandek, ko'rgandek gapirgan ayollar ham bor. Endi tushunchalar odamlar har xil bo'ladi. Haqiqatda faoliyat bilan shug'ullangan, faoliyat bilan mashg'ul bo'lgan ayollarni uyda ish qilmaydi deb o'ylashadi. To'g'ri, buni hisobiga nimadir kamayishi mumkin. Lekin bu degani uydagi mas'uliyatingizni tashlab qo'yishga sabab emas. Buni aytganimdek, tarbiya qilgan paytda onamiz qattiq turib talab qilganlar. Hayot tarzi ham shu. Masalan, farzandlaringizga onalik qilishingiz kerak. Siz onalik qilmasangiz, sizning o'rningizga kim onalik qiladi? Turmush o'rtog'ingizga rafiqalik qilishingiz kerak. O'rningizga boshqasi qilib bermaydi bu narsani. Va uyga siz sohibasiz. Siz qaramasangiz, ming boshqalarni mas'ul qilganingiz bilan uy sizniki. Ba'zida o'sha ko'chada qilayotgan ishingizdan ko'ra muhim bo'ladi. Ayol uchun birinchi o'rinda xonadoni, eri, farzandlar. Mana bu narsalarni o'rniga qo'yib, bunga zarari tegmaydigan bo'lsa, keyin jamiyatga o'zini xizmatini taqdim qilishi mumkin. Ustozlik qilish yoshlikdagi orzuingizmi yo aqlni tanib qilingan qarormi? Yoshlik paytimda ustoz bo'lishni orzu qilganimni eslolmayman. Boshqa kasblarga qiziqardim. Men qo'rqardim-da, men o'qituvchimni juda xohlardim-da, ustoz bo'lishni. Aspiranturaga chaqirganman, lekin menda qo'rquv bor edi-da. Ha, yoshlik paytida har xil kasblarga odam qiziqib ko'radi. Men ham qiziqib ko'rganman. Qaysi kasblarga qani? Men yozuvchi bo'lish xohlardim. Ko'proq qiziqqan jihatim shu bo'lgan. Ustozlik esa keyin chiqdi. To'g'risini aytaman, boshida yaxshi ko'rganimdan emas, juda haliga qiziqib, intilganimdan emas, majburiyatdan boshlangan. Nimaga majburiyat? Yetkazish kerak, insonlarga ta'lim berish kerak, o'rgatish kerak. Demak, talab bo'lgan sizga. Talab bo'lgan. Ilmingizga sizga talab bo'lgan. Talab bo'lgan. Lekin bu jarayonda keta turib, keyin muhabbatim paydo bo'ldi. Hozir endi mana ta'lim berishga, odamlarga o'rgatishga, bilim yetkazishga muhabbat paydo bo'lgan, qiziqish, intilish paydo bo'lgan. Nimaga qaro sizga? Ilm berishmi yoki ilm olishmi? Ilm olish. Maza. Ilm olish. Lekin shu o'rinda bir narsani aytib o'taman. O'zimga qo'yib bersa, kechgacha ilm olsam. Ustozlarim ko'p bo'lsa, darslarni ko'p eshitsam, suhbatlarni ko'p eshitsam, faqat o'qib o'rgansam. O'zimga qo'yib bersa shu, ya'ni insonni istay. Lekin xizmat ham qilish kerak, boshqalarga ham yetkazish kerak. Ayniqsa bizning sharoitimizda, ayniqsa ayollarning orasida mutaxassislar kam bo'lgani uchun, ilm jihatidan hali juda zaif bo'lganimiz uchun. Shu o'zimdagi holatda ustozlarimdan birlariga shikoyat qildim. Xizmat qilaman-u, ta'lim beraman-u, lekin doim o'zimni ishtiyoqim olish. Desam, aytdilarki, agar shunaqa inson ko'ngliga qaraydigan bo'lsa, hamma o'zi xohlagan narsani qiladigan bo'lsa, endi bu ma'noni biz o'zbek tilida boshqacharoqda ishtiyoq ma'nosida aytishadi. Agar shuni o'zi xohlab qiladigan bo'lsa, olim uchun kitob yozish ham ishtiyoqqa aylanib qoladi. Ya'ni xizmat emas, majburiyat emas, undan kutilgan narsa emas-u. O'zi xohlagan narsani qilayotgan bo'lib qoladi dedilar-da. Shu gapdan tushundim. Ha, har doim ham o'zimizni xohlaganimizni qilavermaymiz. Balki jamiyat ehtiyoj tushib turgan narsani birinchiga qo'yish kerak. Va eng asosiy maqsad ham shu bo'lishi kerak deb o'ylayman. Ha, to'g'risi shu bo'ladi. Ayniqsa ayollar ko'chaga chiqdimi? Foydang desa ko'chaga chiqib bo'lsam uyda o'tirdi. Shunaqa. Jamiyatni ehtiyoj bo'lgan narsadan boshlash kerak ishni. Agar hamma ko'yniga tushgan narsani qilaveradigan bo'lsa, qachon jamiyatga xizmat qilasiz? Yosh onalar haqida gaplashalik, ularni farzandiga berayotgan tarbiyasi. Muammo nimada bo'lsa tarbiyada?
farzand tarbiyasida onalarimizni? Mas'uliyatsizlik. Nimadan bilaman? Bizning saytimizda alhamdulillah savollar xizmati bor. Turli mutaxassislar bu savollarga javob berib borishadi. Masalan, psixolog xizmati bor, diniy savollar beriladi, javob olinadi. Murabbiy xizmati bor, shifokor xizmati bor va boshqa huquqshunos xizmati. Bilasizmi, eng kam savol qaysinga keladi? Murabbiyga, pedagogga keladi. Bu degani ayollarimiz bolalarini tarbiyasiga uncha qiziqishmaydi. Er bilan ovoradi ko'pchilik. Psixolog, erdan, qaynanadan nimalar juda ko'p. Shunaqa er qaynana muammoimiz. Shu birinchi o'rinda. Hatto ba'zi paytda diniy savollardan ham ko'payib ketyapti bu narsa. Ustun kelyapti. Lekin bola tarbiyasiga qiziqib savol so'raydiganlar juda kam. Aynan shu savollar ko'p kelyapti. Qaynona va er. Nimaga? Nima deb o'ylaysiz? Bu faqat kelinlarni aybi emasdir? Yosh onalar. Tushunchalar har xil bo'lib ketyapti va targ'ibotlar ham har xil bo'lib ketyapti. Shuning uchun muammo chigalliklar ko'p. Shuning yuzasidan masalalar ham ko'payib ketadi, savollar ham ko'payib ketadi. Lekin bularni ostida bolalar masalasi bostirilib ketyapti. Masalan, oilaviy mojarolarga ham kirsangiz, oxiri bo'lib bolalar esga tushadi. Ko'p joyda ochilib qoladi. Oxirida keyin bolalar nima bo'ladi degan savol berib qo'yishadi xolos. Aslida bu bizni qo'limizga qarab turgan avlod, oila qurishdan ham asosiy maqsad zurriyot qoldirishmi? Bu birinchi o'rinda qo'yilishi kerak. Nima uchun insonlar oila quradi? Zurriyot qoldirish uchun, ortidan nasl qoldirish uchun. Lekin ming afsuski naslga bo'lgan e'tiborimiz hozir boshqa narsalardan ko'ra ancha pastga tushib qolgan. Psixologlar ham shuni targ'ib qildi. O'zingni sev deyapti. Bolangni o'ylab, yana o'sha qanaqadir bir narsaga chidashing majbur emassan. Seni baxtli ko'rish kerak farzanding. Degan bir narsani targ'ib qilishyapti. Yo'q, bolani oldida katta mas'uliyat bor-ku. Biz nimaga bolali bo'lishga qaror beramiz? Bola Allohning omonati. Biz uni tarbiyasini o'rniga keltirib, voyaga yetkazib qo'yishimiz bizning burchimiz. Va oila nima uchun quriladi? Oila ikkita maqsadda. Birinchi o'rinda ikki tomon iffatini saqlash uchun, ya'ni halol yashash uchun. Ikkinchi o'rinda nasl qoldirish uchun. Asosiy maqsad oiladan shu bo'lgandek, uni eng yuqoriga ko'tarish kerak. Ilm ahli sifatida, ustoz sifatida e'tiroz qoz, hatto ilm olishga vaqtim bo'lmayapti deb o'zingizcha farzand tarbiyasiga qanchalik vaqt ajrata olasiz? Farzandlarga vaqt ajrataman, ajratishga ham harakat qilaman, lekin to'g'risini aytaman, ularga juda ko'p vaqt ajrata olmayman. Asosiy narsalarga qarayman, lekin kechgacha masalan bolalar bilan birga bo'lib, o'ynab kulib, ko'chalarga chiqib, ko'p vaqt o'tkazishga albatta imkoniyatim yo'q, lekin harakat qilaman. Hattoki o'sha suhbatlashishga ham, ko'chaga chiqib aylanib kelishga ham, uzoq bo'lmasa ham vaqt ajratishga harakat qilaman. Qattiqqo'llik, urushish, nizolar uslubim emas. Ularga ko'proq tushuntirishga, ularni ko'proq fikri bilan hisoblashaman. Ya'ni fikrlashga chorlayman. To'g'ri yo'lni aytib o'rgatib beraman, lekin o'zlari shu narsaga yetib kelishlarini ham kutaman sabr bilan. O'zlarining ixtiyorlari bilan bo'lishini ham kutaman. Tarbiya berayotganda o'sha eng asosiy narsalar bo'ladi, uni talab qilasiz. Ba'zi narsalarda ixtiyorni o'zlarga qo'yasiz. Eng yaxshi uslub nasihat qilish. Erinmasdan gapirib, uni ijobiy taraflarini gapiraversangiz, bu qiyin. Hozirgi paytda farzand tarbiyasi juda qiyin bo'lib qoldi. Lekin sabr bilan bunga yondashish kerak. Ular aytgan gapingizni o'ylaydi. Birinchi o'rinda muhitni to'g'irlash kerak. O'zingiz ularga misol bo'la olishingiz kerak. Gapirmasangiz ham, ha deb ularga ta'kidlayvermasangiz ham, sizni qilayotgan xatti-harakatlaringizdan ular to'g'ri xulosani oladi. Bizda mana shu hazratimiz tirik madrasa bo'lganlarda, gaplardan ham ko'ra o'zlarini turish-turmushlaridan, o'zlarini tutishlaridan, siyratlaridan biz ko'p ta'lim olganmiz. Dinimizda hammasi Allohdan deyiladi, lekin insonlarning hamma yaxshi va yomon amallarini Allohdan deyilishi erkaklikmi yo bu mas'uliyatdan qochishmi, nima deb o'ylaysiz? Biz iymon keltirganimizda Allohga, uning farishtalariga, kitoblariga, oxirat kuniga, o'lgandan keyin qayta tirilishga iymon keltirish bilan birga taqdirda yaxshi yo yomon Allohdan bo'lishiga iymon keltirganmiz. Albatta, yaxshilik va yomonlik Allohdan deb iymon keltiramiz, bu iymonning bir qismiga kiradi. Ya'ni qadar. Qadar masalasida ko'pchilik chalkashadi. Go'yoki qadar bu majburiy narsa yo, qadardan tashqari narsa ham bordi, u insonni o'zining ixtiyoriga tashalgan deb. Yo'q, qadardan tashqari narsa bo'lmaydi. Hamma narsa qadarning ichida. Chunki qadar degani Allohning ilmi degani. Ya'ni azaldan bo'lajak narsalarni Alloh bilishi.
Allah'ın ilmiden bir narsa taşqarıda bo'ladi mı? Taşqarıda bo'lmaydi. Allah hamma narsani biladi. Demek bu degani hamma narsa qadarni ichiga kiradi. Endi o'sha yaxshilik, yomonlik, ya'ni bandani amalini Alloh taolo yaratib beradi. Banda amallarni yaratuvchi. Bandani ham yaratuvchi Alloh, amallarni ham yaratuvchi Alloh va qudratni yaratuvchi ham Alloh. Masalan, bir ishga qodir bo'lishimizni ham Alloh yaratib beradi. Lekin bandani yaratgandan keyin, amalni yaratgandan keyin, qudratini yaratgandan keyin ixtiyori bandani o'ziga berib qo'yadi. Qani shu men senga yaratib bergan narsam, amalim, o'zingni yaratib qo'ydim va seni shu amalga qodir qilib qo'ydim. Sen bu narsani yaxshilikka sarflaysanmi, yomonlikka sarflaysanmi, ixtiyor o'zingda deydi. Masalan, Alloh taolodan yomonlikni inkor qilishgan, yomonlikni qilmaydi degan tushunchalar bo'lgan. Yo'q, hamma narsa Allohdan deb biz iymon keltiramiz. Ular shu amalni yomon yaxshiga bo'lib olganlar uchun shunaqa xulosaga kelishgan. Aslida amalni berib qo'yadi, uni yaxshilikka yoki yomonlikka, yaxshi shaklda ishlatishga yoki yomon shaklda ishlatishga bu insonni ixtiyori bilan yetiladi. O'shancha yomon amallar uchun jazo olyapman deb bir xulosa qilamizmi? Masalan, o'g'ri yoki bir yomon bir yo'llarga kirgan qizlar yoki bir xiyonat, shunga o'xshagan narsalar. Ehtimol, lekin Alloh taoloning jazosi nima uchun bo'layotganini o'zi biladi. Buni banda aytib bera olmaydi. Ya'ni ba'zi masalalar bor, banda daxil qilmaydi bunga. Masalan, oxiratda nima bo'lishi, jannatga kirishi, do'zaxga kirishi, qachon qancha savob olishi, qachon qancha azob olishi bu Alloh hal qiladigan, Allohdan o'zga bilmaydigan, o'zgasi bilmaydigan masalalar. Xo'p, nima qil o'zimizga taskin topaylik? Bir ish qildik, bir yomon narsa keldi. Nima deb o'zimizga taskin topaylik? Shu qazoy qadari to'g'ri tushunish bilan. Ya'ni bu narsa bo'ladiganda bo'ldi. Bo'lish kerak, bo'ldi. Qazoy qadar ko'p izlanishdan bildik, o'zi juda nozik masala. Shuning uchun ma'lum qismini biz bilib iymon keltirsak yetadi. Unda sho'ng'imaslik kerak. Sho'ng'aydigan bo'lsangiz, boshqa joylarga, boshqa tushunchalarga olib ketadi. Alloh taolo o'zingga yarashasini bil va shu yerda to'xta degan. Xo'p, shu o'rganishlarda bildikki, ikkita narsaga katta foyda beradi. O'tgan zamonga foyda beradi, kelajakka ham foyda beradi. Agar siz qadarga iymon keltirib, Allohdan deydigan bo'lsangiz, bo'lgan ishlarni nimaga unaqa bo'ldi ekan, nimaga deyavermaysiz. Alloh xohlabdi bo'pti. Allohning irodasi shunga ketibdi bo'pti, taslim bo'lasiz. Kelajakka qanaqa foyda beradi desa, kelajakda siz Allohga suyanib tavakkul qilishingizga ko'p yordam beradi. Masalan, men harakatimni qilaveraman, lekin natija Allohdan deysiz. U nima xohlasa shu bo'ladi deysiz. O'zingizga ajratilgan qismini bajarasiz, banda sifatida nima qilishingiz kerak bo'lsa, yaxshi qilib, puxta qilib bajarasizda, qolganini Allohga tashlaysiz. Bunga suyanasiz. Allohim, seni qadaringa men roziman. Nimaki holatni beradigan bo'lsang ham, men rozi bo'lib qabul qilaman. Chunki holatlarni yaxshi, yomonga taqsimlash biz bandalarga xos. Alloh taologa emas. Chunki ba'zida bizga yomon ko'rilgan narsa Allohning nazarida yaxshi bo'ladi. Hikmati bor deyshadi-ku. Hikmat keyin chiqib keladi. Biz uni ko'ra olmasak, u bizning nuqsonimizdan. Lekin nimaiki Allohning huzuridan keladigan bo'lsa yaxshi aslida. Ustoz, umuman hech kim muhokama qilmasangiz kerak, bu ilm bilan-da, bu hozir sizni eshitib turibman-da, masalan, hozir yomon odam yoningizga kelib qolsa ham, siz bilan ursa ham bu Allohdan deb qabul qilasiz, to'g'rimi? Shunaqa qilamiz. Chunki biz ustozlarimizdan olayotgan tarbiyamiz shu. Ya'ni bu darajaga yetishganmiz deb bir narsalarni da'vo qila olmaymiz. Nuqsonimiz juda ko'p, xatolarimiz juda ko'p. Lekin shuni harakatidaman. Shuni tarbiyasidaman. Ustozlarimiz shu yo'lda bizni tarbiya qilishyapti. Biz ham, ya'ni qo'limizdan kelgancha harakatdamiz. Muhokama qilish to'g'ri emas haqiqatda. Hidoyatini so'raysiz, xatosini ko'rib qolgan bo'lsangiz ham, chunki biz bandamiz. Bizga berilayotgan yaxshilik hammasi Allohdan. O'zimizdan emas. Qosirimiz, noqismiz. Xohlasa kichkinagina harakatga ham qodir qilmay qo'yadi. Shunaqa ekan biz kimmizki birovni ustidan muhokama qilsak, xatolarini yoysak, ayblasak uni. Alloh irodasi ketib qolsa undan battar holatga biz o'zimiz tushib qolishimiz mumkin. Shuning uchun bu narsalarni yengil hisoblab bo'lmaydi. Juda ehtiyot bo'lish kerak boshqalar ustidan hukm chiqarishda. Ularni xatosini qidirishda, taftish qilishda. Yaqinda bir rolik ko'rdim, motivator ayol boy kambag'al bo'lgan. Harakat qilgani uchun boy, kambag'al uxlayotgani uchun kambag'al debdi. Bu qanaqa tushuncha? To'g'ri tushuncham? Kambag'al kambag'al bo'lishi o'zini aybimi? Bandani amallarida taqsimi bor. Ya'ni Alloh taolo tomonidan beriladigani bor. Alloh taolo bandaga ixtiyor beradigan qismi ham bor. Boya gapirib o'tganimizda bu gaplar ham o'shanga kirardi qazo qadar masalasiga. Ya'ni banda hamma narsada to'liq ixtiyorli emas,
yoki butunlay ixtiyori undan yulib olingan emas. Ba'zi narsalarda uni ixtiyori yo'q. Masalan, qachon tug'iladi, qachon o'ladi, qancha yashaydi, rizqi, mana hozir siz aytib turganingizdek, baxtli, baxtsiz bo'lishi bu Alloh tayin qilib qo'yadi. Yoki masalan, kasal bo'lib qoldi, o'zini ixtiyoridan tashqarida holat. Lekin o'zini ixtiyoriga bo'lingan qismi ham bor. Bunda masalan Alloh taolo berib qo'ydi. Hidoyatni tanlaysanmi, zalolatni tanlaysan? Itoatni tanlaysanmi, gunoh tanlaysan? Ana shu qismida u javobgar bo'ladi. Masalan, Allohni bergan taqsimotida uni ayblanmaydi. Lekin o'zini dangasaligida, loqaytligida ayblash mumkin. Shuni biz tushunib olishimiz kerak. Ya'ni mutlaq unga ag'darib qo'yilmaydi. O'zini daxldor bo'lgan tomonidan nuqsonini, xatosini tushuntirish mumkin. Men nimaga bu narsaga qarshim keldi? Boy odam bu har doim baxtli, xotirjam degan emas-da, yoki kambag'al odam u yomon, yoki bir dangasa, yoki boshqa narsa emas. Ko'p misollar, qo'shnilarim bor, tinmay mehnat qiladi, oilasi bilan zo'r ro'zg'orin qiladi. Bilasizmi, bu yerdagi xato nimada ketadi? Ko'pincha ba'zi masalalarga birdan mutlaq hukm berib qo'yiladi. Uni tafsilotiga qarash kerak. Masalan, siz aytganingizdek, butun hamma boy beg'am desa noto'g'ri bo'ladi. Ya'ni boylik beg'amlikning sababi emas. Boylarning ichidagi o'sha tafsilotini bilish kerak. Ya'ni birovda bo'lgan holatning sababi boshqa. Shuning uchun mutlaq hukm berishdan juda hazir bo'lish kerak, lekin men afsuski ko'pincha biz gapirganimizda narsalarni ustidan mutlaq hukm berib qo'yamiz. Ayollar naqa deganda, hammasini ustidan gapirib yuboradi. Shunaqa. Hammasi unaqa emas. Endi bugungi kunda urf bo'lgan shaxsiy chegaraga munosabatingiz haqida gaplashsak. Shaxsiy chegara haqiqatda biz e'tibor berishimiz kerak. O'zman bu narsaga ko'p duch kelaman. Insonlarning bir-biri bilan bo'layotgan muloqotidagi madaniyat o'sha shaxsiy chegaralardan chiqib ketib qolish. Bunga biz e'tibor berishimiz kerak. Muomala madaniyatida juda ham kerak. Mana muloqot qilayotgan paytda, masalan, endi tanishdingiz inson bilan yoki ish yuzasidan keldingiz yoki boshqa bir xizmatdan murojaat qilyapsiz. Ya'ni odamlar bir-biriga nisbatan aloqada har xil bo'ladi. Sizning qarindoshingiz bor, do'stingiz bor, ustozingiz bor, mutlaq tanimagan insoningiz bor. Tabiiyki, bularning hammasi bilan bir xil munosabatda bo'lmaysiz. Shuning uchun ayniqsa yangi tanishgan odam bilan yoki ish yuzasidan sizga boshqa bir aloqasi bo'lmaydigan bo'lsa, shaxsiy chegaralarni biz bilishimiz kerak. Bilmaslik oqibatida madaniyatlarimizda nuqson ko'zga ko'rinyapti-da. Masalan, birinchi ko'rgan insondan darrov oilaviy holatini so'rash, shaxsiy masalalarini so'rash. Yana hozirgi holatda erkak ayollarning muloqotmani ko'payib ketgani. Shunda ham o'sha shaxsiy chegaralarni bilmaslik oqibatida boshqa holatlarga o'tib ketish kuzatiladi. Ko'pchilik nomahram bilan yoki hali tanishib bo'lmagan kishi bilan o'zga jins vakili qanaqa munosabat qilishni bilishmayapti. Yoshlar bo'lsin, hatto katta yoshdagilar ham. Shunga biz buni o'sha chegaralarga qarab, shartlarga qarab chiqishimiz kerak. Modomiki siz qarindosh emassiz, oila a'zosi emassiz, do'st emassiz, muloqot qilayotganingizda atrofdagi narsani so'rang. Ya'ni nima sababdan siz muloqot qilyapsiz? Savolingiz, ilmiy savolingiz bo'lsa, ilm to'g'risida gaplashing, kifoyalaning. Ilm orasida boshqa gaplarni qo'shishadi, masalan, turmush o'rtog'ingiz bilan bo'ladigan shaxsiy munosabatni so'rab yuborishlar. Sizdan ham so'rashadi, demak. So'rashadi. To'satdan. So'rashadi. Men noqulay bo'laman. Uyalib ketaman, menga noqulay bo'ladi. To'g'risini aytaman, javob bering kelmaydi. Endi O'zbekiston eng mashhur ayollardansiz-da. Uni o'zini so'raydigan joylari bor. Masalan, ommaga olib chiqiladigan narsalar bor. Ko'pchilikning oldida bemalol gapirish mumkin bo'lgan narsalar bor va olib chiqilmaydigan, gapirmaydigan narsalar bor. Shaxsiy narsalarni o'z o'rnida, o'zini shartlari bilan gaplashiladi. Men juda ko'p mulohaza qildim, shu holat bor. Masalan, ayollar kelganda menga noqulaylik tug'diradi. Masalan, men o'zim o'sha ayollar bilan gaplashadigan bo'lsam, dab turishdan o'sha narsani so'ramayman. Sababi bo'lib, majbur bo'lib qoladigan bo'lsam, uzr so'ragan holatda, siz mana u narsani so'rayapsiz, uzr. Men shu holatingizni bilmasdan turib javob bera olmayman yoki maslahat bera olmayman. Shu narsa qanaqa deb so'rayman. Shunda u kishiga ham malol kelmaydi, biladi nima uchun so'rayotganim. Endi menga sababini bildirmasdan birdaniga haliqa savol beradigan bo'lsa, ba'zida hurmatsizlik bo'lishi mumkin. Ba'zida o'ta qiziquvchanlik, keragidan ortiq qiziquvchanlik. Men qayerdan bilaman, u gapni eshitib chiqib ketgandan keyin keraksiz joyda gapirishi mumkin. Shuna holatlar ham ko'p bo'ladi. Ba'zida o'sha o'zim to'g'rimda aylanayotgan gaplarni ham eshitib qolaman, masalan, internet olamida. Xuddi meni ko'rib o'sha narsani hodisa. Biz bunga ustamiz, deydi. Ustida guvoh bo'lgandek,
hayron qolaman. Vaholanki o'sha narsa menda yo'q. Bemalol gapirishadi. Hali ko'rib yurgan, birga yashab yurgandakki, o'sha hodisani ustida tirik guvoh bo'lgandakki, bemalol gapirishadi, men aytaman. Shunaqa qanaq munosabat qilasiz? Shunaqa sabrli ayol. Sabr qilamiz, nima qilamiz? Sabr qilamiz va ayollarga shuni tushuntirish paydamiz. Yaxshi so'radingiz, bu narsa juda muhim, odobga kiradi. Haqiqatda tarbiyaga, odobga kiradi. Nabaviy odobda ham shu birovning uyiga izinsiz kirmaslik nima uchun? Uyini ichi shaxsiy hududi bo'lganiga begonani ko'z tushib qolmasin. Tashriladigan narsalar bor, avrat degan narsa bor, satr qilinishi, boshqalar ko'rib qolishi, eshitib qolishini xohlamagan holatlar bo'ladi. Undan tashqari, masalan, nazar solmaslik, birovning gapiga maxfiy quloq solmaslik, birovlarning xatini taftish qilmaslik. Hozir bunda biz chegara bilmaymiz. Bemalol birovning xatini ochib o'qish, kimdir gapiga xufiyona quloq solish. Bular odob qolaversa joiz emas narsalar ham bor buning ichida. Birovning huquqi bu. Hozir o'n kelgan odam bemalol suratga olib ketyapti. Lekin o'sha surat kimniki? Kimning haqqi? Mani shakli shamoilim, mani ko'rinishim, mani suratim, mani haqqim. Uni olish uchun mendan izin so'rash kerak. Mani yuzimni ko'rishi yoki shaklimni ko'rishini biroq o'zicha hal qilib bera olmaydi. Xohlagancha olib, xohlagancha ko'rsata olmaydi. Men istagan odamga ko'rinaman, istamagan odamga ko'rinmayman. Hozir mani ko'chada bo'lganda keyin qo'lda telefon bo'lganda keyin bo'ldi, bemalol deydi. Yo'q, unaqa emas. Hech bo'lmaganda tanimiz o'zimizni haqqimiz bo'lib tursa, mayli bir uyimizni yo bizga aloqador narsalarni olishyapti, shunda ham nashr qilishyapti. Hech bo'lmaganda tanamizni rioyasini qilish kerak, ruxsat so'rash kerak, olish mumkin. Shunaqa achinarli holatki, aytib turganimizda bekitib olishadi. Kap-katta masalan ayollar gapni tushunadi. Yosh bola shu ishni qilsa, xafa bo'lmaysa, bu hali tushunmaydi deysiz. Chunki ma'ruzalarga borganda, albatta, aytib turganimizda, ogohlantirib turganimizda ham berkitib bo'lsa ham olishga harakat qilishadi. Shu narsalarni biz odob sifatida, xulq sifatida yaxshi e'tibor berishimiz kerakda, o'zimizda shakllantirishimiz kerak. Farzandni shaxsiy chegarasi haqidachi. Bugungi kunda psixologlar ko'p aytadi, farzandingiz shaxsiy chegarasi bor, uni telefon tutish haqqingiz yo'q. Nima bila olmay qolishimiz ham mumkin-da. Albatta, farzandlarni nazorat qilamiz. Lekin nazoratni turi bor, nazoratni uslubi bor. Shunday nazorat qilish kerakki, ularda sizga nisbatan shak-shubha paydo bo'lmasin. Agar shak-shubha paydo bo'ladigan bo'lsa yoki siz bezdiradigan bo'lsangiz, ular bekitib ish qilishga o'tadi. Sizdan sir saqlashi, sizdan hayqishi boshlaydi, qo'rqishni boshlaydi. Shunday bir nazorat bo'lsinki, bu nazoratni to'g'riligini ular ham bilib turish kerak. Beparvo bo'lib tashab ham qo'yilmasin. Har bir ikir-chikiriga, ayniqsa ular masalan balog'atga yoshiga yetgandagi farzandlar ularga katta odamga nisbatan qilgan muomalani qilishingizni kutishadi. Yosh bola qilishingizni yoqtirishmaydi. Shuning uchun kerak bo'lgan paytda, bir xavf sezilib turgan paytda ko'rasiz, lekin me'yor bo'lish lozim. Eng yaxshi nazorat ular bilan suhbatlashish. Agar sezgir ona, mehribon ona bo'ladigan bo'lsa, sezgir ota, hushyor ota bo'ladigan bo'lsa, shu suhbatni o'zidan ularni nazorat qilib oladi. Endi mendan so'raladigan bo'lsa, masalan, men farzandlarimni telefonlarini titmayman. Tekshirmayman. Biz shunaqa tarbiya olganmiz. Bizni onamiz, otamiz ham, akamiz ham bir-birimizni shaxsiy narsalarimizga tegmasdik. Masalan, men kundalik yozgan paytlarim bo'lgan. Oila a'zolarimdan hech kim ochib o'qimagan hozirgacha. Shunaqa tarbiya ko'rganmiz. Keyin shaxsiy narsalar, o'sha bir-birimiz xonamizga kiradigan bo'lsak, ruxsat so'rab olaman deb, oldim, kirdim deb aytardik. Hatto onamiz ham. Endi o'sha narsalarni o'zimni farzandlarimga tatbiq qilishga harakat qilyapman. Izn bilan kiramiz. Garchi mana haqqim bo'lsa ham, ona bo'lsam ham, u farzandim bo'lsa ham, tarbiyani o'rgansin degan ma'noda. Ular ham bir-birlariga nisbatan shunaqa muomala qilishadi. Lekin tinmay nasihat qilib turaman. Nazorat ham qilaman, nasihat ham. Mana narsa noto'g'ri, qilmanglar. Ular o'zi xulosa oladi. Gaplaringizdan xulosa oladi. Albatta, Allohdan so'raymiz, o'zi adashtirmasin. Ularni isloh qilsin. Sog'liq farzand bo'lishlarini nasib aylasin. Aql bilan ish qilasizmi, yurak bilanmi? Ikkalasi bilan. Aql bilan ish tutadigan paytlar bo'ladi, yurak bilan ish tutadigan paytlar ham bo'ladi. Alloh taolo bekorga ikkalasini yaratmagan. Lekin biz bandalar uni to'g'ri ishlatib olishimiz kerak. Hozir mana shuni to'g'ri ishlatmaslik oqibatida ancha chiganliklar kelib chiqyapti. Hissiyot keragidan daraja ortiq darajada ko'p. Aql bilan yondashish kerak bo'lgan narsalarga ham hissiyot bilan yondashganimiz uchun ko'p narsada yo'qotyapmiz. Yo'qotish ko'p bo'lyapti. Hissiyotni boshqaradigan, yurakni boshqaradigan ham aql o'zi aslida. Lekin yurak kerak. Ayniqsa ayol kishiga
Ayniqsa qiladigan ishlaringiz insonlar bilan muloqot bo'ladigan bo'lsa, muammolarni hal qilish, mehr bilan yondashishingiz kerak-da. Xayriya ishlari, yordam berish ishlari, bunda albatta yurak kerak bo'ladi. Ya'ni aql yurakni to'g'ri yo'naltirib turadi. Shuni o'rnini biz bilib oladigan bo'lsak, endi ish jarayonida, mehnat jarayonida, ilmiy ishlar jarayonida ham ko'proq hissiyotga berilib ketib qolamiz, bu zarar bo'ladi. Chunki biz diqqat bilan ishlashimiz kerak, omonatni o'rniga qo'yishimiz kerak. Unda ko'proq aqlga yondashish, qaror berish paytlarida ham. Ba'zi o'rinlarda, ko'p o'rinlarda aqlga tayanishga to'g'ri keladi. Lekin ba'zi o'rinlarda qalbga ko'proq tayaniladi. Ayniqsa ayol kishi. Ayol kishi. Bu nimani ustida qaror berayotganingizga bog'liq. Ihson haqida gapirdingiz-da, mana yaqinda Xudo xolasa ro'zalar tugagandan keyin, ro'zadan oldin ham keyin ham o'sha fitr ro'za umuman ihson qilinadi. Ayol agar imkoniyati bo'lsa, bizni qizg'anchiroq xalqimizdagi ayollar berishimiz, ihson qilishimiz erkaklarga xosda, ayollarga sal qiyinroq. Majburmi? Shartmi? Majbur. Masalan, tillasi nisobga yetgan bo'lsa, zakot chiqarish kerak. Bermasa gunoh bo'lmaydimi? Gunoh bo'ladi. Chunki zakot 5 rukundan biri. 5 rukundan namoz, zakot, roza, shahodat keltirish, haj 5 rukun, shularni bittasi zakot berish. O'sha zakot berishga ayol kishini shaxsiy taqinchoqlari nisobga yetganda berishi farz bo'ladi, kiradi shu. Zakot shudir. Va bizning dinimizda ayollarga ko'p ihson qilish buyurilgan. Erkaklardan ko'ra ayollarga. Bu ayollarimiz tabiatiga mos narsa ham. Chunki ular odatdan mehribon bo'lishadi, qalban boshqa muhtojlarni tushunishadi. Ularning tabiatiga mos keladigan narsa ihsondir. Hozirgi kunda ayrim islom ilm ahllari ham kelin qaynonaning xizmatini qilish shart emas degan fikrlarni bildirishyapti. Masalan, siz o'zingiz shu bosqichdan o'tgan ayol sifatida shu fikrga qanday munosabatdasiz? Xo'p, bu fikrni bildirayotganlar qattiq gapirishyapti. Shu fikrni bildirayotganlarga savol bilan yuzlanishimiz mumkin-da. O'zini uyiga qabul qilgan, bag'riga qabul qilgan, ro'zg'orini topshirgan, kelajakda butun murabbi, ya'ni bekalikni topshirish niyatida turgan insonga nisbatan qanday qilib bunaqa munosabatda bo'lish mumkin? Qanday qilib unga mehr bermaslik, hurmat qilmaslik yoki bo'lmasa onadek ko'rmaslik yoki bo'lmasa xizmatini qilmaslik mumkin? Shu qaynonalar sizlar kelinlar bilan nimalarni bo'lishmoqchi bo'lib turganiga bitta qarash kerak. Qaynonaga xizmat shart emas deydigan, bo'lmasam maskanini boshqa joydan topsin. Ana. Maskanini boshqa joydan topsin, o'zini eplab o'zi yashasin. Ana. O'zi mustaqil bo'lsin, o'zini chorasidan o'zi chiqsin, o'zini o'zi uddalasin. O'shanda bu gapni aytsa, shal to'g'ri kelishi mumkin. Lekin modomiki uni uyiga kirib olgandan keyin, qaynona yaxshi niyat bilan ertaga qo'limdan shu narsalarning hammasini olaman, mandagi izimni davom ettirib ketadigan shaxs shu deb murojaat qilib turgan paytda qanday bu gapni aytish mumkin? To'g'ri keladi. Men ham aytdim, ota-onamiz butun umr o'g'illar uchun, faqat qizlar emas, o'g'illar uchun mehnat qilib, uy joy qilishadi, uni o'qitishadi. Ikkala tomonda faqat emas-da, babs xizmat qilish kerak emas. Men ham aytdim yaqinda-da, unda mana bemalol chiqib ketsin-da, kvartira noldan boshlashsin. O'shanda xizmat qilish shart emas deb o'ylayman. Lekin ota-ona qilgan uy joy shuncha yillab mehnat qilib, uy joy qilib, shuncha orzu-havas qilib, kelinga, ayniqsa hozir bugungi kunda kelinlar deyarli 80% kelinlar hech narsasi kelmayapti. Oldin bizdan paytda hamma narsani to'ldirishardi. Hozir unaqa emas. Shuncha orzu havas qilishadi, kelinlar men xizmatingiz qilishim shart emas degan bir gap gapirishadi. Biroz bu tushunchalar hozir paytga kelganda buzilgan, ayni qaynona qaynotalarni nimasi ham-ku. Lekin aslida bu yaxshi niyatda bo'lganda ota-onalar tarafidan. Bular yosh, hali oyog'ini qo'yib olgani yo'q. Turmushini qurib olaversin, biz yordamchi bo'lib turaylik. Shuncha topgan tutganlarimiz farzandlariniki orqamizdan shu qoladi degan niyatda ichlariga olishgan, birga yashashgan. Hayotda qiynalmasin deb tarbiyalarni berishgan, bolalargacha nabiralarga yaxshi ko'rib boqishgan. Endi ba'zi tomonlardan haliga buzilishlar bo'lib, ya'ni haddan chiqib ketish, kelinni juda ham imkoniyatlarini cheklash holatlari kelgandan keyin bu masalalar ko'tarilgan. Lekin shu nuqtai nazardan qaraydigan bo'lsak, yoshlarning ham javobi shunga munosib bo'lishi kerak. O'sha ota-onani qilgan yaxshi niyatlarga munosib javob bo'lishi kerak. Mana bu haqiqatga yaqin. Ko'rsatuvimizning ikkinchi nomi er bermoq, jon bermoq. Hozir shu mavzuga o'tamiz. Ilm yoki biror muhim faoliyat bilan shug'ullanayotgan ayol turmush o'rtog'iga vaqt ajratishga qanchalik imkon topa oladi? Imkon topa olmaydigan vaqtlarda qo'llash mumkin bo'lgan yechimlar bormi? O'zidan kelib chiqib gapiradigan bo'lsa. O'zimdan kelib chiqib gapiradigan bo'lsam, balki osonroq bo'lar. Albatta, buni tushunishlari kerak. Boya aytganimdek, uyda ish qilish, qilmaslik masalasida hammada har xil tushuncha bor. Bizni yashash tarzimizda
tarbiyadan kirib kelgan narsalar ko'pdi. Masalan, bizning xonadonimizda ota-onamning yashash tarzlari shu oilaning ichida xizmat birinchi o'ringa qo'yilgan va bu uchun chora-tadbirlar ko'rilgan. Onamni uylarida, xonadonlarida ham xuddi shunday holat bo'lgan. Otamni xonadonlarida ham shunday holat bo'lgan. Masalan, bobolarimiz olim, ahli ilm bo'lganlar uchun ularni xizmatlarini ta'minlab berishgan, ularga sharoit yaratib berishgan. Avvaldan bu narsa bo'lib kelgan. Hozirgi kunda ham bizning qarindoshlarimiz buni hisobini olib turishadi. Demak, sizning turmush o'rtog'ingizga ham shunaqa bir shart qo'yilgan, olimi ayol, ilmini davom ettirish kerak. Hushyor turishadi qarindoshlarimiz. Kerak joylarda uzrimizni qabul qilishadi. Hazratimiz ham buni ta'kidlab aytardilar. Masalan, bu janoza bo'lib qolsa, xizmat bilan bo'lib bora olmasalar, xafa bo'lish yo'q edi. Tushunishgan, chunki sharoitlarni telefon qilib falonchini dafn qildik, haqqlarga duo qilib qo'ysangiz bo'ldi. Imkon qadar xizmatga tayyor turishadi. Biror narsa bo'lsa, darhol chopib kelishadi, hozir-nozir. Bu qabul qilib bo'lingan bizda. Oldindan davom etib kelayotgan narsa, tarbiya ham xuddi shunday bo'lgan. Turmush o'rtog'im xonadonlarida ham ayni shu narsa. Chunki bobolari Sulaymon qori olim odam bo'lganlar, qori inson bo'lganlar, xonadonlari xuddi shunaqa bo'lgan. Ya'ni biz bir-birimizni tushunib ketishda qiynalmaganmiz, hayot uslubida qiynalmaganmiz. Va qaynonam olim ayol bo'lganlar uchun, ahli ilm bo'lganlar uchun o'g'illari bu narsani ko'rib, avvaldan bunga tayyor bo'lib bo'lgan, tarbiyasini olib bo'lgan. Va menga uylanmoqchi bo'lgan paytlarda kelajakda oilamiz qanaqa bo'lishini bilganlar va shunga rozi bo'lganlar. Hazratimiz nikohimiz bo'lgan paytda sizlar o'zi o'qigan, bilgan odamsizlar, ko'p narsani gapirmayman, lekin meni talabim xizmatda bardavom bo'lasizlar deganlar. Shu xalqimizning xizmatida, dinning xizmatida bitta shu gapni, nasihatni, talabni aytganlar bo'ldi. Shuning uchun biz uncha qiyinchilik ko'rmaganmiz, bir-birini tushunib, hayotdan asosiy maqsad nimaligini bilib ketadigan bo'lsa, inshaalloh qiyinchilik bo'lmaydi. Lekin aytganim bu deganim oilaga beparvo bo'lsa bo'laveradi deganim emas. Oilani aytganimdek o'rni bor. Be'tibor qoldirilmaydi. Lekin insonmiz, kamchiliklar bor. Kamchiliklar sodir bo'lgan paytda shuni urush janjalga yoki arastrazga yoki ustun kelishga yoki haq talab qilishga burmasdan eng yaxshisi uzr so'rash. Qalblarni eritadigan narsa. Yaxshi muomala qilish. O'shani o'rnini yaxshilik bilan qoplash bo'lsa, o'rni qoplab ketadi, yana davom etilib ketaveradi. Sizni bu javobingizdan keyin bitta narsaga keldim. Ana o'zi bor gapi teng-tengi bilan. Qadriyat, u teng-tengi degan boy kambag'al emas, qadriyatlar bir xil bo'lsa, to'g'ri. Shu gapda gap ko'p ekan. Shuning uchun nikohda kufu, tenglik shart qilinganda. Nima deyiladi kufu? Kufu deyiladi, tenglik. O'shanaqa ijtimoiy holati bir-biriga teng bo'lishi. Ijtimoiy holati. Tem bo'lish kerak ekan, haqiqatda. Ko'rsatuvimda shunaqa sahifa bor, ustoz, turmush o'rtog'iga 5 ta narsa uchun rahmat aytish kerak. Siz qorakaga nima uchun rahmat aytgan bo'lardingiz? Qorakaga birinchi o'rinda farzand uchun rahmat aytardim. Bunga eshitganlar hayron bo'lishi mumkin, chunki bizda odat bo'lib qolgan farzandni ko'proq ayollar minnat qiladi-da, tug'ilganman deb. Lekin biz sunnatga amal qiladigan bo'lsak, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ayol eridan ko'radigan eng katta yaxshiligi undan farzand ko'rish deganlar. Buni erdan ko'riladigan eng katta yaxshilik deb ataganlar uchun turmush o'rtog'imga men farzand uchun avvalo rahmat, minnatdorchilik bildiraman. Ikkinchi o'rinda u kishini halimliklari uchun. U kishi juda halim insonlar, yumshoqligi bor, kam uchraydigan xislat. Ayniqsa erkaklarda, ayniqsa erlarni ayollariga nisbatan halimliklari nodir uchraydigan narsa. Ustoz, shu joyda shu savol beraman. Bundan foydalanadigan joylarimiz ham bo'ladi bizda, suiiste'mol qiladigan joylarimiz ham bo'ladi, sizda ham bo'ladimi? Bo'lishi mumkin. Bo'lish bar bandamiz, ayollikka boramiz. Bo'lishi mumkin. Alloh nuqsonlarimizni kechirsin. Uchinchi rahmatim har qanday holatda meni tushunishga, tushunganlari va tushunishga harakat qilganlari uchun. Bu narsa meni hayotimda juda ko'p yordam bergan. Masalan, bemalol biror narsadan siqilib turgan bo'lsam yoki muammoga tushib qolgan bo'lsam aytishim mumkin, ikkilanmasdan. Ya'ni qanaqa tushunarkanlar degan xavf bo'lmaydi menda. Bu ham katta narsa. Hayotda juda katta. Qo'rqmaysiz turmush o'rtog'ingizdan? Yo'q. Bu baxt bilasizmi? Chunki u kishi insonni tushunishga harakat qiladi. Nafaqat menga nisbatan, atroflardagilarga ham, ya'ni gumonni yomon qilmaydilar yoki o'sha xato bo'lganda ham ayblashga oshiqmaydigan odatlari bor. To'rtinchisi shu hayotimizda faoliyatlarim uchun, ayniqsa ilmiy faoliyatlar uchun
sharoit qilib berganlarga rahmat. Boshqalarga solishtirganda ancha katta sharoit qilib berganlar. Nafaqat sharoit, balki doim qo'llab-quvvatlaydilar. Ayol kishi sifatida ham xizmat yo'lida ketayotgan insonga juda ham katta kerakli narsa. Juda katta yordam, albatta. Oxiri alohida, shuni ichida yana bitta alohida ancha yillardan beri qalbimda yotgan tashakkurim Qur'on uchun. Qur'ondan ijoza olish baxtiga muyassar bo'lganman. 2007 yillarida Misrda. Avvalo Alloh taoloning fazli karami mana shu shaxs sabab bo'lganlar. Boshidan oxirgacha ustozga olib borib, sharoit qilib berib, yordam berib, oxirgacha yetkazganlar. Bu men uchun katta ne'mat. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga Qur'oni Karimda silsilan borib ulanishi, mo'tabar ustozlardan dars olishi, ijozaga ega bo'lishi. Bu bilimga ega bo'lganimdan keyin hozirgacha buni huzur halovatini ko'rayotganimda turmush o'rtog'imning hissalari katta. Sizni bergan imkoniyatingizdan foydalanib, shu rahmatlarimni turmush o'rtog'imga, qorakaga yuzlantiraman. Alloh taolo umrlarga barakot bersin, ajrlarini ulug' qilsin. Amin. Aytganingiz eng chiroyli rahmatlar bo'ldi. Assalomu alaykum. Bir marta mumkinmi sizni? Yaxshimisiz? Mendan yaxshi gap chiqmaydi, lekin aytib qo'yay. Bizga o'shnaq odam kerak. Qarang, bizani ko'rsatuvimizdan nomi er bermoq, jon bermoq. Ayolingiz haqida so'raymiz. Uylangansiz? Ayolingiz bor. Alhamdulillah. Ha, hozir bizda shunaqa sizda imkoniyat bor. Ayolingizga 5 ta rahmat aytishingiz kerak. Men bilan yashayotganiga rahmat. Bir insofli, toqvilli, o'shanga rahmat. Oilani, kelinlarni, navolarni bir xil ko'radi. Shuni sizga rahmat. Meni hurmatimni joyiga qo'yadi. O'shanga rahmat. Nima xarakterlar sizga yoqmaydi? To'g'risini ayting. Ayol kishini ko'p xarakter bor, erkaklar yoqmaydi. Uni aytib bo'lmaydi. Yo, ayta olmayman. Nega? To'g'rilaymiz o'sha xarakterni. Xarakter to'g'rilamiz u xarakterni. Qiyin to'g'rilash. Yo'q, qarang, hozir shunaqa sizda imkoniyat bor, telefon qilib yaxshi ko'rsangiz aytishingiz kerak. Menmi? Ha? Ayolingizga qiling, u esdalik bo'lib qoladi. Yo, unaqa. Yo'q, degan narsa yo'q, yo'q degan narsa. Ula qilmang endi. Erkak kishi yaxshi ko'rishini bildirish kerak emas. Inson nega? Yo, bo'lmaydi. A, biz hech nima qilamiz uni. Erkaklarni ketishi mumkin. Ya, bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Ya, bo'lmaydi. Bo'lmay qoladi. Necha yildan beri yashayapsiz? Men 35 yildan beri yashayman. 35 yilda bir marta yaxshi ko'raman demasiz, butun O'zbekistonga. Endi butun O'zbekistonga gapiraman. Yeti meni ustimdan tanish bilishlik kuladi ustimdan keyin. Inshaalloh kulmaydi. Kulmaydi. Hamma iltimos qilishadi ko'rsatuvga. Bo'ling tushib qoldingiz endi, telefon qilmadingiz. Qo'ymadinglar, qo'ymadinglar. O'rni olasan 35 yil nikajda mo'y yashab qo'yasiz. Ha. Gromkan yaxshisiz kerak. Ha, eshitasiz. Onasi, yaxshi yotib turding? Turdinglarmi? Ha. Men seni yaxshi ko'raman, onasi. Bilasan-a yoki bilmaysanmi? Ana, eshitdingizmi, kerakmidi shu sizga? Meni televideniyaga olishyapti, o'shanga qildirishdi, yaxshi ko'rishingizni ayting deb. Tushundingmi? Metroda, 2-chi bekatda. Kinoni ko'p aytmaysizmi deyman, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Buni o'zi ayollarga tushadigan kunida, men bilan kelmadi, o'shani o'qigan sadim, tarbiya vaqtida ha, gapirma. Hamma endi bolalar ustimdan kuladi. Bo'pti. Kulimaydi chiqim. Rahmat. Siz meni xarakterim bilmaysiz-da. Ha, rahmat. Yaxshi odam ekansiz, eng asosiysi. Rahmat, xo'p, sog' bo'ling. Keling, uylanganmisiz? Yo'q. Yaxshi ko'rgan qizingiz bormi? Bu mening onam emas. Er bermoq, jon bermoq. Bu mening erim. Hozir meni hamma bu mening onam. Aynan bu sahifani o'sha bu mening onam ko'rsatuvidan bir ilhomlanib yana eslab yo'lga qo'yayotdim. Mana hamma bu mening onam deb. Mana ona xonlik yot. Qani ko'ramiz ularni. To'xtata olamizmi, yo'qmi? Qani ayiq boringlarchi. Assalomu alaykum. To'xtang. Bir minut kelinglar. Yaxshimisiz? Ko'rishib olaylik. Hech narsa qilmaysiz. Bu yerda undan ham zo'r bo'ladi. Bu so'ramoqchisiz, javob beramasam yaxshi. Nimaga? Yo'q, yo'q, qolmaysiz. Nima savollar? Ko'rsatuvimizning nomi er bermoq, jon bermoq. Eringizga 5 ta narsaga rahmat aytishingiz kerak.
Dünyada bağır nesan, hamması manhucin gibi olsun. Manhucin'deki yer hamma güçlüsün. Uşaların orkalarda yürümüz, 40 yıl yaşadık. Maşallah. Alhamdülillah. Sileyem şuna da yakşı insanla güçlüsün. İlan, etkeniz kesin. Hazır neçin yaşlı öyle? Ula 63 TL. Telefonlar var mı? Telefonlar var. Telefon kurup yaşı korku izah et alıyız mı? Vay, şimdi bunu hamaga e'lon qilishim hojati. Yo'q, e'lon qilindi. Sizni yaxshi ko'raman emas, o'zi mehr boshqacha bo'ladi. Xo'p, men bitta etib ko'ring. Voy, Akromjon musimlari, voy, muncha chiroyli sizlari. Balki hayot bo'lganda yetardim, hoz darrov. Siz unda ular telefon qilgunlarcha rahmat ayting. O'tib ketganlar. Mayli, mayli. Nima uchun rahmat aytgan bo'lardingiz shu insonga? Shuncha yil yashadik, bola chaqa orttirdik, bolalarim aqlli, xushli, xudoga shukr, ularni tarbiyalari yashadim. Endi o'tib qoldilar. Ularni ham umrlar sizga qo'shib bergan bo'lsa, ilohlar obad bo'lsin. Amin, amin. Etganingiz kelsin. Hamma bizga o'xshab yashasin. Gurunkan yoqing. Doda, yaxshimisiz? Tuzimisiz? Ha, yaxshiman, yaxshiman. Ovqatlanib oldingizmi? Choy ichib oldingizmi? Ha, ha, ichib oldim. Adasi, sizga hurmat qilaman. Sizni yaxshi ko'raman. Uchta farzand berdi, boringizga shukr, bilan joyladik, alhamdulillah, baxtimga omon bo'ling. Man shu paytda sizga shu izhorlarimni aytgim kelib qoldi-da, adasi. Xolam oldimda urushib berdilar, ne Akramjonga gapirmayapsan. Psixolog mi demedi deli? Yozib olaman hozir bu gaplaringni nuchu. Endi farzand tarbiyasi, farzandlarni balog'at o'tish yoshidagi bir jarayoni va bugungi kundagi eng yomon illatlardan biri bo'lgan yoshlarimizni rujuv berayotgan o'sha tabletka masalasi haqida sizni fikringizni bilmoqchiman. Duch kelgan joylarimiz ham bor. Ya'ni ko'rib duch kelmadim, eshitadigan jihatlarim bor. Xo'p, tarbiya va balog'at yoshida gap haqida gapiradigan bo'lsak, endi fikrimizni bildiryapmiz-da. Vallohu a'lam, to'g'ri bo'lishi mumkin, noto'g'ri bo'lishi mumkin. Haqiqatda farzandlarni balog'at yoshi murakkab o'tish yoshi hisoblanadi. Lekin mani nazdimda hozir bolalarga bog'liq tarbiya bosqichlari hammasi qiyin. Nafaqat balog'atlarni qilayotgan tasarruflari hozir. Ulardan kattalarniki ham ularnikidan qolishayotgani yo'q. Ya'ni bolani tug'ilib katta odam bo'lishgacha bo'lgan bosqichlarida nazarimda balog'at yoshi alohida ajralib turadigan emas. Garchi boshqalar buni alohida qilib o'rtirib gapirsa ham. Bor, ba'zi bir jihatlari bor. Katta yoshga yetganda ham odamlar muammodan xolis bo'lmayapti. Ota-onalarni tinchitmayapmiz, o'zimiz ham tinchitmaymiz, katta ota-onalarni boshqalar ham tinchitmaydi. Endi balog'at yoshi qanaqa yosh? Buni tibbiyotda ham mutaxassislar ham tushuntirib berishyapti, lekin men afsuski ko'p ota-onalar tushuna olmaydi buni. Bolada nima jarayon kechayotgan? Tibbiy tomondan gapiradigan bo'lsangiz, gormonal o'zgarishlar bo'ladi. Oson bo'lmaydi bolaga. Buni bilib-bilmasdan har xil xatti-harakat qiladiganlar bor. Endi shariy tarafdan gapiradigan bo'lsangiz, bola balog'atga yetishdan oldin mukallaf emas bola. Gunoh ish qilib qo'ysa ham unga yozilmaydi. Savob ish qiladigan bo'lsa ota-onasiga yoziladi. Endi balog'at yoshi qanaqa yosh? Balog'at yoshida u mukallafga aylanyapti. Savol-javob mas'ul shaxsga aylanyapti. Bu degani unga shayton ta'sir qilishni boshladi. Oldin haliqa xatolar qilsa bolaligidan deb uni gunohi yozilmasdi, lekin shaytonning ta'sirida bo'ladigan amallarga hozir endi gunoh yoziladi. Shu shayton kirish jarayoni qiyin kechadi. Ayni balog'at yoshi shu hisoblanadi. Shuning uchun unda o'zgarish, u yangi dunyoga kiryapti-da. Bitta eshikni ochsa, umuman o'zi yashagandan boshqa olamga chiqib qoldi. Biz shunaqa paytda unga yordam berishimiz kerakmi? Yoki tergab, qattiq bir qonun qoidalar bilan, har xil talablar bilan o'zimiz ham o'sha yoshimizga qaytaylik, ularni tushunish uchun. Bunda asosiy narsa tushunish bo'ladi. Lekin tushunish degani erkalash nima emas. Hozir farzandingni tushungin, mehr ko'rsatgin desa, uni ham bir tomonlama tushunib olib, ha, qo'yib qo'yish kerak ekan, mayli deyish kerak ekan, izn berish kerak ekan deb noto'g'ri tushunib olishyapti. Yo'q. Muomala uslubini yumshoq qilish, unga bir do'st kabi tutinish. Lekin
o'ziga yarasha o'sha paytda nazoratni qilib turasiz. To'g'ri yo'nalishni berasiz. Bolani o'zini yoshining bosqichlari bo'ladi. Haliga qattiq turib, unda qadriyatlarni shakllantirib oladigan, asosini mustahkamlab oladigan payt 10 yoshgacha bo'ladi. Undan keyin muomalangizni o'zgartirishingiz kerak. Ayni 1-2 yoshda, 4-5 yoshda qilgan narsani 10 yoshdagina davom ettira olmaysiz. Undan keyin quloqsizlik boshlanadi. Unda sal bir qattiq qo'llik qilasiz. Balog'atga yetgandan keyin o'zgartirasiz yana uslubni. Chunki ular endi yordam bermaydi. U sizga qarshi qilib qo'yadi. Meni yaxshi ko'rmaydi, u bu degan narsalar o'shandan chiqqan. Shunaqa. Balki bolaga doimo xayr-xohligingizni, mehringizni bildirib turishingiz kerak. Shu barobarda nazorat, shu barobarda talab ham bo'lish kerak. Faqat talabning uslublari yoshdan yoshga o'tib har xil bo'ladi. Balog'at paytida malol kelmaydigan qilib, ko'proq unga tushuntirishni harakatini qilinadi. Bu narsa uni qilsang, bunaqa bo'ladi. Sen o'ylab turibsan, lekin bunaqa. O'sha paytda qabul qilmasligi mumkin, lekin u o'ylab ko'radi. Endi balog'atda ham ikki xil bosqichi bor. İlk bosqichlari bor, undan keyin 18 dan keyin davom etadiganlari bor, buni ham farqlab olmaydiganlar bor. U yoqdan ba'zilariniki birinchi bosqichi yengilroq o'tsa, ikkinchisi og'irroq. Ba'zilariniki birinchisi unaqa bo'lsa, ikkinchisi aksi bo'ladi. Endi 15 larga yetgandan keyin siz unga faqat nasihat qilasiz. Faqat maslahat berasiz. U endi shakllanib qotib bo'ldi. Mana shu narsalarni biz bosqichlarini, unda bolani ruhiy holatini, o'zgarishlarini tushunadigan bo'lsak, avvalo bilish kerak. Hamma narsada bilim kerak. Bu oson narsa. 2-3 marta gapirib, mutaxassislar bilan gaplashib, o'qib, kuzatsa o'rniga tushib ketadigan narsa. Shuni qilishga erinadi odam. Ham erinamiz, ham kibr bor-da, bolalarimizdan ham yoshligidan bir boladek ko'rganmiz, katta odam deb qabul qilishimiz juda qiyin ekan. Shunga aytayapman-da, ochiq qilib aytadigan bo'lsak, bolalarimiz balog'at yoshiga yetganda, balog'at yoshidagi haligi переходной возрастдаги bunaqa bo'layotgan odam bolalar emas, kattalar bo'lib qolyapti. Shunaqa. Shuning uchun ular mustahkam hali bilimi bilganda, Allohga qattiq bog'lanib, so'rab, o'ziga suyanib, harakatini qilib, bolaga ozgina yordam bersa, shu bosqichlarda nafaqat shunda o'tib ketishi, balki to'g'ri o'tish kerak. Asoratsiz. Keyingi asorat qolmaydigan. Endi haliga aytayotganlaringiz nimada? Shu be'tibor qoldirishda insonni buzadigan narsa bekorchi bo'lish. Nafaqat balog'at yoshdagilarni, har yoshdagi insonni bekorchilik buzadi. Katta yoshda masalan ichib yurgan nima desangiz, o'sha bekorchilikdan yoki nimadir g'am g'ussasi bordan yoki nimadir narsa noto'g'ri ojizlikdan ketadi ko'pincha. Bolalar ham shu bekor qolgani uchun ota-onasining nazorati yoki ota-ona bekor deganda albatta bir-birini ko'rmaslik nazarda tutilmaydi. Ona bor, lekin onaning dili boshqa yoqda. Ota o'tiribdi, xayoli boshqa yoqda. Shu bola bekor qolgan bola hisoblanadi. Ota-onasidan uzoq qolgan bola. Faqat jismi yaqinligi e'tiborli emas, balki qalban, aqlan bola bilan birga bo'lish kerak. Eng bekor qolgandan keyin nima qiladi? Haligi ishlarni qilib ko'radi. Bu aytayotgan yomon odatlaringizga asosan bekor qolish, keyin tarbiyadagi muhit va bolani o'rab turgan atrofidagi do'stlari, tug'onalari ta'sir bo'ladi. O'sha jamiyatda nima tarqatilayotgan bo'lsa, ko'rayotgan bo'lsa, ular o'sha atrofidagilarga ergashadi. Shuning uchun yaxshi do'st topish tavsiya qilingan. Yomon do'stlardan qochish mana shu sababdan tavsiya qilingan. Haqiqatda bu holatlar bor. Men onalardan eshitdim, yig'lab kelib murojaat qilib, o'g'lim shunaqa ko'chaga kirib qopti degan. Yana bitta xatoimiz, endi bo'lar ish bo'pti, shu narsa bo'pti. Shundan keyin ham to'g'ri chora tadbirini ko'ra olmaydigan onalarimiz ko'pdi. Erinishadi. Bir joyga shunday topshirsangiz u, qutilsangiz, u to'g'rilab bersa, tayyor qilib sizga. Yoki bitta duoni o'rgatsangiz, o'qib varsa-da, bolasi tuzuk bo'lib qolsa. Yo, harakat qilish kerak. Alloh taolo tomonidan sinov kelibdimi? Endi hali ham bo'lsa, o'ziga suyangan, o'zidan so'ragan holatda harakat qilishimiz kerak. Yana bir jihatni olaylik. Shu holatda boshqa joyga oboradigan bo'lsangiz, o'sha boshqa joyga yuklab keladigan bo'lsangiz, u yerda bolangiz ta'sirini o'tkazadi. Jamiyatni bir joyini buzgan bo'lasiz. Shunday. So'rashadi hali. Masalan, qiz bola haqida Alloh o'zi asrasin. Juda betarbiya bo'lib ketdi, yo ichadigan bo'ldi yoki xulqi buzilib ketib ko'chada yurib haydab yoraymi deydi. Xo'p, siz qutulasiz, o'zingiz haydab yorasiz uni. Lekin u borgan joyda nima ish qiladi?
Ondan ko'ra qiynalsangiz ham uyingizda olib o'tirib tarbiyasiga qarasangiz, nazoratiga qaraydigan bo'lsangiz, siz qiynalishingiz mumkin. Lekin jamiyatni uning yomonligidan saqlab qolasiz yoki zarardan saqlab qolasiz. Mana shu nuqtalarga biz e'tibor berishimiz kerak. Shunaqa ota-onalarga savob yoziladimi? Masalan, yomon yo'lga kirib qo'ygan bolasi bilan kuchliroq shug'ullansa, albatta. Tashab qo'ymasdan, aytganingizdek, erinmasdan. Nima uchun? Avvalo ular jamoz Alloh yo'lida shu ishimiz qilishimiz kerak. Avvalo Allohning qazosiga qadariga ko'nishdi. Qabul qilib olishdi. Kelgan sinovni qabul qilib olishdi. Va mana shu sinovdan Allohni rozi qiladigan shaklda chiqishga harakat qilishyapti. Bularning har bir harakati sakonatiga ajr yoziladi. Va musibatga sabr qilganlarga ajr yoziladi va ularning niyatiga ajr yoziladi. Chunki ular yaxshi narsani bolam isloh bo'lsin, hech kimga zararini tegizib qo'ymasin, shuni orqasidan sharmandagarchilik bo'lmasin degan niyat qilishdimi? Niyatni o'ziga ajr savob bo'ladi. Katta ajr, garchi ko'zimizga ko'rinmagani bilan katta ajrga ega bo'lishadi inshaalloh. Bugungi kunda insonning madaniyatiga doir bo'lgan muammolarni juda ko'p uchratish mumkin. Bunga nima sabab bo'lyapti deb o'ylaysiz? Avvalo har muammoning boshida ilmsizlik turadi. Amalsizlik bemalol qo'shishimiz mumkin. Tushunchalar buzilishi. Shu narsani oxirgi paytda ko'p ta'kidlayapman va ko'p mulohaza qilyapman. Tushunchalarimiz ancha buzilgan. Tushunchalar ustida alohida o'zi ishlash kerak. Va albatta insonlarni buzishga harakat qiladigan jihatlar ham bo'ladi, har xil maqsadlarda. Ularning harakati ham davom etib turibdi. Ya'ni bir qancha sabablar yig'indisidan kelib chiqyapti-da bu narsalar. Ruhiy bo'shliq. Ruhiy bo'shliqni to'g'ri narsa bilan to'ldira olmaganimizdan kelib chiqyapti. Asosiy sabablar mana shunda deb o'ylayman. Alloh hollarimizni isloh qilsin. Bugungi kunda ijtimoiy tarmoqlar orqali juda mashhurlikka oson erishilyapti va bu narsani qadriga yetish demaymiz-ku, o'ziga yarasha yuki bor va o'ziga yarasha mas'uliyati bor. Bu narsani o'sha mashhurlar his qilmayotgani sizni g'ashingizga keltirmayaptimi? Haqiqatda bu og'riqli masala bo'lib qoldi, shuhrat masalasi. Chunki aytganingizdek, internet olami insonlarni qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar, erkakmi, ayolmi, kattami, kichikmi, nima bilan mashhur bo'lsa ham mashhur bo'lishiga imkoniyat katta yaratib berdi. Endi hozir e'tibor qaratadigan bo'lsangiz, savollar bordi. Aynan mana shu ijtimoiy tarmoqlarni yo'lga qo'ygan, o'ylab chiqqanlar nima uchun o'zi qo'llanmaydi? Nima uchun oila a'zolarini bundan man qiladi? Chunki maqsadini o'zi biladi, nima maqsadda qilganini. Endi mana mutaxassislarning fikrlarini o'qib, xulosalarini ko'rib chiqyapmiz. Bitta selfi qilishi o'zida insonni tabiatiga qancha zarar bor. O'zini o'sha g'urur bilan oldimi? Surat chiqdimi? Suratga tayinlanyaptimi? O'zidan haligi ichidan kibr keladi-da, haligi. O'ziga baland baho berish kerak. Tasdiqlashdi. Shu selfini zararini tasdiqlashdi. O'zini o'zi rasmga olyapti. Sizni boshqasi rasmga olish bilan o'zingizni rasmga olishi orasida ancha suratga olishi orasida ancha farq bor ekan. Va eng ko'p g'ash keladigan narsa ham shu o'zini o'zi olganda ko'pchilik. Endi bu rivoyat qay darajada to'g'riligini bilmaymiz-ku, lekin mantiq bor bu rivoyatda. Aytishadiki, shu oyna paydo bo'lishidan oldin odam o'zini aksini ko'rmagan paytda insonlardan biri suvda aksini ko'rib qolib, o'zini yaxshi ko'rish, xudbinlik shundan kelib chiqqan deb aytishadi. Bu shunchaki rivoyat, endi qay darajada. Lekin o'ylab ko'rsangiz, ana o'ziga qaraganda, o'sha qancha ko'p oynaga qarab huzurlansaman, chiroyliman, go'zalman, ichingizda tabiatingiz o'shanga moslashib ketaveradi-da. Ya'ni o'zingizga bahoingiz ortib ketaveradi. Mana shu internet olami bizga shuni imkoniyatini yaratib berdi. Hozir butun hayotingizdagi har lahzalarni ko'rsatib maqtanishingiz mumkin. Iste'mol qilayotgan taomlaringiz, borgan sayohat qilgan joylaringiz, qilayotgan ishlaringiz, kim bilan ko'rishdingiz, qaysi mashhur yonida turibsiz? Band bo'lib qoldi odamlar. Va shuhratni ofatidan ko'p hazir qilingan, ogohlantirilgan. Qarang, mana o'tgan solih salaflarimiz aytishadi, Ibrohim ibn Adham rahmatullohi alayhdan gap bor. Kim shuhratni sevsa, Allohga sodiq bo'lmaydi, deyaptilar. Allohga sodiq bo'lmaslik qarang. Nima uchun? Chunki shuhratda sizning maqsadlaringiz o'zgarib ketadi. Alloh yolg'iz Allohni maqsad qilmaysiz. Mashhurlik bo'lganda uning e'tiborini buni ko'p odam adat ko'tarilishlarni qo'shib oldingizmi yoniga? Sodiq Allohga sodiq emassiz.
Keyin aligina e'tiborini ko'zlayapsin, men to'g'rimda nima deb o'ylayapti, qanaqa zo'r so'zlarni aytayapti? Alloh e'tibori qolib ketyaptimi? Qana qilib Allohga sodiq bo'lamiz? Endi Fuzayl ibn Iyoz aytibdilar, rahmatullohi alayh. Agar odamlarga ko'rinmaslikni, bilinmaslikni iloji bo'lsa, shuni qil. Madom Alloh taoloning huzurida sen maqbul bo'ladigan bo'lsang, Allohga ko'rinadigan bo'lsang, odamlarga ko'rinasanmi? Ularning maqtovini eshitasanmi? Ularning mazammatini eshitasanmi? Buni e'tibori yo'q dedilar. Demak, maqsad biz Allohga maqbul bo'lishimiz, Allohning roziligiga erishishimiz. Bunga to'siq bo'lib turadigan eng katta ofatlardan biri shuhrat bo'ladi. Vaholanki, hozirgi kunda ko'pchilik bu narsaga ergashib ketyapti. Bu aslida qo'rqadigan narsa. Yuk, yuk. Masalan, maqtovni xohlaymiz. Insonlarni maqtovini xohlaymiz. Uni maqtovini eshitganda yanada ziyoda bo'lishini xohlaymiz. Yana eshitish xohlaymiz. Lekin aslida odam sizga nisbatan yaxshi gumonni bildirib, siz haqingizda yaxshi gap gapirib qo'ysa, siz qo'rqib ketishingiz kerak. Chunki buni mas'uliyatini sezishingiz kerak. Mana ahli ilm dedimi? Demak, men ahli ilm bo'lib, ilmni mustahkam bo'lishim kerak ekan. Chunki ana inson men to'g'rimda shu narsa deb o'ylayapti. Menga ishonmadi. Har birta aytiladigan gapni shunaqa hisob-kitob bo'lish kerak. Endi shuhratning orqasidan qanaqa ofatlar kelib chiqadi? Birinchi o'rinda kibr. Ha, deb odamlarning e'tiboriga o'rgangan odam oddiy odamga qilingan muomalani qisqa ko'tara oladimi? Nimaga mashhurlarning oila ahli bilan ko'proq mojarosi bo'ladi? Ko'chada uni ko'klay ko'tarishadi, uyga kelsa xotindakka gap gapiradi yoki oddiy farzandi bo'lgani uchun ota-onasi qattiqroq gap gapirsa ko'tara olmaydi. Keyin yaqinlari bilan nizoga boradi. Bu birinchi o'rinda. Yulduzlik kasalidek. Kibr bu dinimizda taqiq qilingan eng katta yomon amal. Qalbida zarracha kibr bor odam jannatga kirmaydi dedilar. Ikkinchisi riyo. Ko'rsin, hoja ko'rsin. Mana shu ko'rsin bilan qancha ishlar noto'g'ri yo'li ketyapti. Qarang, ustoz, yana bitta narsada shu joyida. Bugungi kunda blogerlar yo'q hayotni ko'rsatyapti-da. Shu bilan yoshlarni buzib qo'yishyapti. Mana endi yolg'on ham kiryapti. Yolg'on, mana yolg'on qanchalik bu to'g'ri? Bu Instagram uchun-ku, shuni orqasidan pul topasan, shuni orqasidan kimdir oilalar buzilib ketyapti. Blogerlarning orqasidan kuzat. Kibr, riyo, yolg'on kirdani endi buni orasiga. Yana boshqa katta ko'p ofatlari bor. Faqat chiroyli narsani ko'rsatyapti-da, tangan ikkinchi tomonni ko'rsatmayapti. Hayot shunaqa ekan-da, bu blogerlar hayot shunaqa, mashhurlar hayot shunaqa ekan deb, bu yoqda odamlarga yomon ta'sir qildi, yoshlarga ayniqsa. Shunaqa. Nafaqat yoshlar, kattalar. Endi qarang, yana bitta gap bordi. Hozir o'sha mashhurlarni yulduz deyishadi. Qahramon deyishadi. Avvalgi paytlarda mana mashhur so'zi o'zi ham avval boshqachaga, ya'ni ma'nolar boshqacha bo'lgan. Hozirgi kunda ma'nolar ham buzilib ketdi-da. Mashhur so'zi kimlarga nisbatan ishlatilgan? Mashhur so'zi ilmda tanilib qolgan odamlarga. Eng ko'pi masalan muhaddislarga nisbatan ishlatilgan. Nima uchun ularning nomi rivoyatlarda zikr qilinaverganiga, aylanaverganiga odamlarga taniqli bo'lib qolishga. Masalan, Said ibn Musayyab desa hamma tanigan. Shuni mashhurlar deb kitoblarda, tarjimai hol kitoblarda, tarix kitoblarda keltiriladi. Ma'nosi shu, hozirgi kunda biz mashhurni nimaga ishlatyapmiz? Ular yaxshilik bilan mashhur bo'lishganmi? Endi yulduz. Hozir yulduz so'zi ishlatilyapti. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sahobalarga nisbatan osmondagi yulduzlar deganlar. Yulduzning vazifasi nima? Orqasidan ergashtirish. O'sha paytda yulduzni ko'rib yo'lini topganlar. Shu kabi sahobalarga qarab ketsanglar yo'lingizni topasizlar degan maqsadda aytganlar. Qahramon, qahramon qachon? Jon fido qilib, vatan uchun, yaxshilik uchun, din uchun, Alloh uchun. Hozirgi paytda bu so'zlar kimlarga nisbatan ishlatilyapti? Yomon narsalar bilan mashhur bo'layotganlar bor. Achinib ketasiz, yuzini bundan 2-3ta burib qo'yib, shuni orqasidan hozir nechta odam orasida shuhrat topib, bu nima beradi odamlarga? Shu yuzi harakati nima beradi odamlarga? Achinib ketganingiz, haqiqiy asl zoda bu yoqda turib, shunaqalar orqasidan odamlar qaytinga ko'p ergashyapti-da, vaqtini behuda. Bu qo'rqinchli. Bu dahshat. Bu ham blogerlarning ichida kuzatdik, mana kuni kecha ham shu narsa bo'ldi. Yosh qizlar boy insonlarga, puli bor insonlarga, ikkinchi xotinlikka qo'rqmasdan tegishyapti. Va arzimagan sabab ajrashib, internetga chiqib, mana. Shu narsaga munosabatingizni bildiring. Avvalo niyati to'g'ri qilish kerak. Niyatida mol-dunyoga erishaman degan bo'lsa,
qandaydir bir yengilliklarga, qandaydir bir o'tkinchi dunyoni xoyi havaslarga erishaman deydigan bo'lsa, o'shanga erishadi-yu, lekin ishni bu yog'i ham o'shanga yarasha bo'ladi. Mo'min musulmon odam doim niyati to'g'ri bo'lishi kerak. Ezgu niyatda bo'lmasa ekan, ishini oxiri rasvo bo'ladi. Hayotda bunaqa muhim bosqichlarga yo'l qo'yayotgan odam istixora qilish kerak. Allohga bog'lanish kerak, Allohdan maslahat so'rash kerak. İstihara neyim? Her kız çumarlı var hazır. Yani maksadımı hazır degan ameliyat deyip çünkü şey yaptı da yok. Bu maslahat Allah'tan. Senge işare gelip şu işin hayırlı yekeli yedal alet bozu kıl. Bu mesela tohta. Bunu kılış yok. Bunu kılış yok. Yine de tavsiye kılın edigen narsa nige katteler bile maslahat kılınmaydı. Belki kılıngendir. Katteler bile kılıngendir hem Allah'tan korkadığın adamla alışken. Ali yo'ldan burib, nima bo'lsa ham narsasiga erishib olgan, bitta uyi qildirib olgan, bitta mashinani qildirib olgan deydigan bo'lsa, ular maslahatga yaraydigan insonlar emas. Allohdan qo'rqadigan insondan maslahat so'rashsin, ular aytadi. Ishni oqibati qanaqa bo'lishini ogohlantirishadi. Niyati to'g'ri qilish kerakligini, dunyodan maqsad o'zi aslida nima, oiladan maqsad nima bo'lishini tushuntirish kerak. Oila avvalgi savollarda aytib o'tgandek, hamma amalni boshida Allohning roziligi turish kerak. Qolaversa uni asosiy maqsadlari bor, iffatli yashash. Shunaqa qilib iffatli yashayaptimi? Hosil bo'lmayaptimi? Demak, Alloh taolo bergan narsani boshqa narsaga ishlatish bu. Ikkinchi o'rinda nasl qoldirishmidi? Murodi nasl bo'lsa, bu narsalarning nima keragi bor? Farzand bo'lsa, boshqa bo'lsa. U oilaga harakat boshqa bo'ladi. Demek Alloh taolo erkak va ayollarga fursat qilib bergan halol niyatini yaxshi qilib qilsa ajrga qoladigan, insoniyatga, jamiyatga foyda bo'ladigan bir yo'lni, bir amalni shaxsiy manfaatlari past narsalar uchun, dunyoni o'tkinchi xoyi-havaslari uchun ishlatayotgan bo'lsa, shunga yarasha javobini oladi. 1-2 yil bo'lish shakli mana shu narsani eshitdim, qaysidir maktabda test o'tkazishganda. Shu kelajagini qanaqa tasavvur qilasan? Sen juda ko'pda bitta maktab bu, men butun O'zbekiston maktabini aytmayman, bitta maktabda shunaqa test qilishganda juda ko'p qizlar ikkinchi xotin bo'lishi, boy bolaga deb ikkinchi xotin bo'lmay, u joyga bersa bo'lmay, qanday narsa xizmatni qilmasam bo'l. Yana sababini so'rasak, psixologni so'ragan. Amani onam deydi, qaynonasini xizmatini qilyapti de, itdan qo'pol qilgan xordi, lekin ayodi adam ikkinchi xotinlari yoki tog'ammi, amakimmi, kimdir ikkinchi xotin. Men bitta mahalla haqida gapiraman. Juda ham din kuchli bo'lgan mahalladan bittasi. Mana qizlarni qarang fikrlashini. Tinchgina undan ko'rmay ikkinchi xotin bo'ling. Va bugungi kunda qizlik bu birinchi mening fikrim, ikkinchisi kambag'al bo'lishga teyishga qo'rqishadi. O'qimagan kambag'al bo'lishga taqdiri bil bo'lmaydi. Men shu yoshimgacha juda ko'p narsalarni ko'rdim-da, yuridikada o'qiydi, bolalarga tegan qizlar xor bo'lib yurganini, yoki bir boy o'g'liga tegib, o'sha aytganimdek bir narkoman yoki yana qanaqa bir yomon odamga uchrab qolgan ko'p ko'rganman. Nimaga qizlarda shunaqa qo'rquv bor? Oldin unaqa bo'lmagan-ku, onalarimiz Allohga tavakkal qilib tegib ketishgan. Oldingi onalarimiz namuna bo'lishgan. Bag'riga ko'pchilikni farzandlarni olib mehr ko'rsatgan, sabr qilgan, oila kamchiliklariga, yo'qchilikka erni har xil qiliqlarga sabr qilgan yoki erlar sabr qilgan oila uchun. Hozir yoshlarimizga namuna bo'ladigan odam yo'q. Hozir aytganingizdek, o'zlarini ota-onalari ham namuna bo'ladigan darajada emas. Qolaversa, tashqaridan oqim bilan, katta oqim bilan har xil millatlarning urf-odatlari yoki haligi maqsadda dunyoni chiroyli qilib ko'rsatadigan, adashtiradigan har xil bir kinolar, ma'lumotlar katta oqim bilan kirib kelyapti. Ular uyining ichidagi odamlarga qarayotgani yo'q hozir. Amma xolalarga qarayotgani yo'q, o'rnak olish uchun. Mana u internetga qarayapti. Qarasa unda rohatda, farog'atda yashagan, o'zini ko'rsatgan qizlar bor. Albatta, ulardakka yashash xohlaydi. Hozir bilib-bilmagan holatda shularga taqlid qilishyapti qizlar. Ko'rinishini, pardoz qilishini, taomlanishini, uydagi sharoitini hammasini o'shandan ko'rgandan keyin shunga havas qiladi, shunga ergashadi. Bizga shu namuna bo'ladiganlar kerak. Chunki insonning tabiati shunaqa, yosh paytida boshqalardan. Faqat nafaqat yosh, katta bo'lganda ham doimo ularga o'rnak bo'ladigan shaxsiyat kerak. Mana shu shaxsiyatlar kifoya bo'ladigan bo'lsa. Kitoblardan unaqa shaxsiyatlarni topib olish ham juda mashaqqatli holat. Ya'ni o'qib o'zi topib xulosa qilib olish yoshlar uchun hozir mashaqqat. Shuning uchun hech bo'lmasa ko'zini o'ngida turganlar ularga
namuna bo'lib berish kerak. Go'zal o'rnakdan o'rnak oladigan bo'lsa, keyin bu holatlar isloq bo'ladi. Boyaga aytgandek, tushunchalar joyiga tushadi, tarbiyalar joyiga tushadi. U kambag'al yigitdan qo'rqish kambag'allikdan qo'rquv bo'lib qolganda, hozir yoshlarni ichida kambag'allikni xohlamaslik, orzu havasi ko'payib ketgani, dunyoga berilish ko'payib ketgani va iymonni susligida. Chunki shu kambag'al bo'lsa, oxirgacha kambag'al bo'lib ketadi deb o'ylaydi. Kelajakni Alloh bilishi, Allohga suyanishi, shuningdek qanoat yo'q. Hamma faqat olsam, olsam deydigan paytga kelib qoldi. Alloh holatlarimizni isloq qilsin. Yoshlarimizni ham rushta hidoyatda, yaxshi tarbiyada voyaga yetishlarini, ko'zlarimizga quvonch bo'lishlarini o'zi nasib muyassar aylasin. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Ilohim, yana bunday suhbatlarimiz ko'p bo'lsin. Amin, amin. Bu qilingan suhbatlardan avvalo Alloh taoloning roziligini maqsad qilganmiz. Xato kamchiliklarimizni o'zi kechirsin. Va xalqimiz uchun, ayniqsa ayol-qizlarimiz uchun manfaatli bo'lishini, kerakli xulosalarni o'zlariga chiqarib olishlarini o'zi ta'minlab bersin, barakotini, xayrini ko'paytirib bersin. Amin. Xush kelibsiz. Salomat bo'ling. Demak, azizlar, ko'rsatuv so'ngida like bosishni, qo'ng'iroqcha bosishni va izoh qoldirishni unutmang. Kelasi dasturda ko'rishguncha omon bo'ling. Salomat bo'ling. Demak, azizlar, ko'rsatuv so'ngida like bosishni, qo'ng'iroqcha bosishni va izoh qoldirishni unutmang. Kelasi dasturda ko'rishguncha omon bo'ling. Meni taniganlar sayohat qilishni yaxshi ko'rishimni allaqachon sezishgan. Sayohatning gashtini bilganim uchun tur agentlik ochdim. Bu ishni boshlash oson emas ekan. Uning uchun alohida soha bo'yicha o'qidim, malakamni oshirdim. Mana endi yaxshi niyat bilan ish boshladim. Azizlar, kabir tur ochilish munosabati bilan Turkiyaning barcha shaharlariga, ayniqsa Antaliyaga mega chegirmani taqdim etamiz. Sizni esa ofisimizda kutib qolamiz.